pulim bo'lsa degan disklaymerni qo'yib olavering. U hali bunaqasi yo'q, hali bu bo'lsa zo'r bo'lib ketadi, shunga padeshka qora olasiz. Afsuski, oxirgi odam ham bo'lmaysiz. Siz men dori iste'mol qilmayman. Umr shakar. Men uchun 650 yevro va meni ikkita pasportim. Unaqa bo'lish kerak emas-ku? Nimaga? Yo, oldin Tojikiston. Keyin Moskva. Nima desa bo'ladi? O'zbek tili Men tushunib turman, agar hozir Masalxoniy haqida hazil qilsam yaxshiroq qabul qilinishi mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xayrli YouTube kanali obunachilari va hali ham obuna bo'lmaganlar, bilmadim sizlarga nima deyish kerak. Har safar tushuntirib aytdik, iltimos ham qilib ko'rdik, yaxshi gapirib ham ko'rdik va bugun biz yana yaxshi gapirib ko'ramiz. Buna qilish kerak emas, obuna bo'lib qo'yish kerak. Mirshakar Fayzullayev, Xaymayli podcast navbatdagi soni va bu galgi dasturimiz mehmoni ko'pchilik so'ragani uchun Subyektiv kanali mana juda ham tez tanishtirdingiz. O'zi odatda podkastlaringizda 10 minutdan keyin tanishtirardingiz. Yo'q, hozir agar aralashmasangiz hali men tanishtirmoqchi emas edim. Ha-da. Uzr. Yo'q, qazirlashyapman. Odatda 10 minutdan keyin bemalol, chunki nimaga bilasizmi? Nimaga? Bilish kerak odam, suhbat uzoq davom etadi. O'ziga choy damlab, sekin, agar pechenye bo'lsa olib, podkast shunaqa format. Bemalol tayyorgarlik ko'ra, agar rulda bo'lsangiz, qarang, svetoforlarga qarab turing, passajeringizga ham aytding, remenini taqib olsin, ishtirok keladi bo'lmasa. Boshladik. Boshlashimiz mumkin. Demak, Jamshidxon, keldilar bugun. Zohonov, biz suhbat qurishga harakat qilamiz har xil narsalar haqida. Undan oldin MPMG'ga doimgidek katta rahmat. MPMG harakat qilishyapti va bizda podkastlar chiqyapti va undan keyin yoki o'z gapiradigan futbolkalari, bilmadim men nimaga har safar aytaman, sizlar o'tib ham qaramayapsizlar. Bunaqa bo'lmaydi. Sizlar bilan kelishib olaylik. Mana otdim. Mana shu narsa. Agar chiqmagan bo'lsa, demak bizga yangi montajyor kerak. Agar chiqqan bo'lsa, hammasi joyida. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Rahmat. Taklif uchun juda ham xursand bo'ldim. Lekin bilmadim nimaga chaqirganingizni. Biz shunaqa tashkilotmiz. Nimaga chaqirganimizni kelganingizdan keyin bilasiz. Shunchaki qo'ng'iroq bo'ldi, siz keldingiz. Qarang. Qanchalik o'xshash, lekin har xil tashkilotlar. Demak, men nimaga chaqirganimni tushuntiraman sizga. Men hammadan maslahat olyapman. Hozir kecha kunduzga kelib, men qaysidir vaqtda xuddi 1 yil, 2 yoki 2 yil uxlab qolgandek bo'ldim. Shunaqa bo'ldi. Hamma qarasam Instagramda kimdir uje men ko'rgan zvezdalar yo'q, hammasi boshqa, yulduzlar, YouTube ham o'zgarib ketgan. Xuddi men rostdan uxlab qoldimda, kimdir ey tur, bizga internet berishdi degandek bo'ldi-da. O'shaning uchun men har xil odamlardan chaqirib maslahat olyapman hozir. Nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak va menga bitta yaxshi farmatsevtni maslahatni ortiqchalik qilmaydi. Oo. Qanaq qilib farmatsevt odam bugun meni qarshimda dorilarni unutgan holda YouTube qahramoni bo'lib turdi. Lekin unutdim, ishonasizmi? Men o'zi ishonmas edim, chunki juda ham ko'p vaqtimni faqat mana shu narsaga bag'ishlagan edim, lekin to'satdan bir kun ichida hammasi o'zgarib ketdi. Bu rostdan bir kunda. Bir kun desa ham bo'ladi, chunki mana qilib bo'lganda, o'sha videoim chiqqandan keyin, oliy ta'lim haqidagi videoim o'sha tarqalib ketgandan keyin kunuzdan bir kunda taklif kelgan va bir kunda men borganman. Bu boshida kunuz aloqasi yo'q edi sizga. Kunuz aloqasi yo'q edi menga. Men hech kim tanimas edim, hech kim meni tanimas edi o'tdi. Shunaqa ajoyib. Men faqat o'sha birinchi marta ko'p joyda aytganman, izohlarda ko'rganman jurnalist bo'lishing kerak degan narsani. Ungacha mana xayolim uchiga ham kelmagan bu narsa. Farmatsevtika men demay shu dorilar taklif qilib. Yoki mana niyatim o'zi ishlab chiqarishda ishlash edi. O'sha paytda. O'sha paytda. Qarang, hozir ikkita yo'l bor. Yaxshi o'qisangiz dori taklif qilishingiz mumkin, yomon o'qisangiz ham. Shunaqa. Faqat dorilar biroz farq qiladi. Demak, farmatsevtikaga to'liq o'qib chiqdingiz, farmatsevtsiz. Diplomingiz bor. Men injener-texnologman, diplom bo'yicha. Ya'ni men dori ishlab chiqarishim kerak, ya'ni apteka emas menda. Jo'rabek laboratoriya ocha olasiz. Shunaqa. Pulim bo'lsa. Pul bo'lsa. Bugun gaplashadigan mavzularimizni hammasini boshiga siz o'zingiz miyangizda pulim bo'lsa degan disklaymerni qo'yib olavering. Chunki buzini har safar qaytarib o'tirmaylik. Pulim bo'lsa yoki puling bo'lsa degan disklaymer har doim bor. To'g'ri. Nima uchun bu video yozildi boshida o'zi? Chunki men siqilib ketdim 4 yil o'qiganimda, oliy ta'limdan, chunki men juda ham ko'p narsa kutgan edim. Lekin oliy ta'limni ahvolini ko'rib, men to'g'risini aytsam shokka tushib qoldim boshida.
Nimaga birinchi kursda yozmadingiz? Yo 4 yil imkon berdi. Yo, mana qanaqa bo'ldi-da, shunaqa desa ham bo'ladi. 4 yil imkon berdim desa ham bo'ladi. Chunki boshida men kutdim-da, boshida menga yetishdi. Ozgina kutib tur, yana 4-3 kurslarda senga spets farla kiradi. O'shanda sen yaxshi o'rganib, yaxshi mutaxassis bo'lib chiqasan deyishdi. Keyin oxirida men 4-chi kursda, mana oxirgi tomchi qatta bo'ldi. 4-chi kursda diplom himoyamda. Diplom himoya qilishga borganimda 2 oy tayinlanib Jamshidxon hozir xona remont bo'yotdi. Balki himoya qilmasdan ketasiz. Sanda shunaqa yaxshi imkoniyat bor deb qolishdi. Qanaqasiga himoya qilmasdan men 2 oy tayyorlanganman bu narsaga. O'shandan keyin shunchaki xona remont bo'yotgani uchun men diplom himoya qilmaganman. Ya siz bunaqa aytyapsiz. Boshqa odam bo'lganda yaxshi ham xona remont bo'layotgan ekan, menga hech narsa savol bermasdan diplomimni olib ketdi. Yo'q, lekin bu qanaqa oliy ta'lim bu? Da. Endi bu juda ham yomon ahvol. Mani juda ham achintirgan narsalar bu byurokratiya, korrupsiya va strategiya yo'liga o'qishda, oliy ta'limda. Umuman hech kim tushunmayapti nima qotganini o'tdi. Bugun kelgan student 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 3 yil, 4 yildan keyin o'rtadagi oraliq darajalar va oxirida kim bo'lib chiqishi kerak degan hech qanaqa strategiya, hech qanaqa plan borga o'xshamaydi. Yo'q. Bunaqa narsa umuman yo'q. Demak, qaysidir ma'noda oliy ta'limdagi muammolar yordamida siz hozir jurnalistikaga kirib keldingiz. Shunaqa desa ham bo'ladi lekin, chunki men onam aytadilar, men onamga aytaman-da, ona mana to'g'risini aytsam, men dasturchilikdan ketmoqchi edim, lekin siz meni majburladingiz. Men farmatsevtika bo'yicha ketdim, chunki onam farmatsevtlar. Endi aytadilar, mana sen zato endi jurnalistsan. O'zing xohlagan kasbni ishlayapsan. Men sababchi bo'lganman bu narsaga deydilar-da, ya'ni sen kirding farmatsevtika o'qishiga, keyin jurnalist bo'lding. Men yomon ko'raman bunaqa versiyani, chunki o'qituvchilarni ham topib olgan. Shu ko'rdingizmi, siz menga hech kim bo'lmaysandir deysiz. Siz meni urardingiz mana. Rahmat demaysanmi? Men senga stimul berganman o'sha paytda. Lekin baribir Trulus umidiga rahmat deb qo'yishim kerak. Chunki aynan ular meni nima desa bo'ladi, qo'llab-quvvatlaganlardan keyin ko'pchilik ko'rdi bu videoni. Balki ko'rishmasangiz ham umidiga qo'ymaganlarda. Men umidigiga mana shu videoni tayyorlayotgan paytimda biznes g'oya bilan borganman. O'sha paytda odziv sayt, ya'ni har xil joylar, zavodiyalar, kafelar haqida odziv yozib qoldirsa bo'ladigan sayt. Shunaqa biznes ideya bilan borgan, chunki men dasturchilikka qiziqardim, o'rganganman buni, o'zim shunaqa sayt yasaganman. Bu nechinchi yil? Bu 2019 yarim yil yasaganman, mana shu o'zimni mehrimni berganman mana shu saytga. O'zingiz yozgansiz? O'zim yozganman, chunki men dasturchilikni o'qiganman 2011 yilda. O'sha paytdan beri passiv rejimda o'rganib kelardim dasturchilikni. Endi asosiy ish anaqa bo'la olmas edi, chunki bu yerda ximiya, biologiya o'rganishim kerak. O'shanda qilib borganman, yarim yil tayyorlaganman mana shu saytda va Umidtekiga 3-4 marta iltimos qilib, endi anaqa borib olganman, chunki bilaman ularga ham har xil takliflar juda ham ko'p tushadi, betayin takliflar ham juda ham ko'p tushadi. O'shanga biramanlab borganman, men mana shuni tushuntirganman. Umidtekiga mana shunaqa sayt deb endi entuziazm bilan tushuntirganmanda, bu hali bunaqasi yo'q, hali bu bo'lsa zo'r bo'lib ketadi, shunga padeshka qora olasizmi deganmanda, o'shanda ko'zlarda nur anaqa nima desa bo'ladi, ishonch bildirmaganlar bu narsaga. Chunki menimcha bunaqa g'oyalar bilan juda ham ko'p odam chiqsa kerak ularga. O'shanda oxirida aytib qo'yganman, Umid aka, men hozir bitta video tayyorlayapman oliy ta'lim haqida, o'shani ko'rib bersangiz deganman. Bo'ldi, muammo yo'q deganlar, chunki ular ijtimoiy muammolar olib chiqadilar har doim. O'shanga men ularga shu narsani iltimos qilganman. Shu tayyor bo'lgandan keyin birinchi Umid aka tashlaganman. Umid aka 2-3 kunda o'sha videoni ko'rib, birinchi o'zlarida repost qilganlar. Bu yaxshi start bo'lgan. Bu zo'r start bo'lgan. Saytingiz nomi nima edi? Reviewer.uz. Review bu odziv degani. Men nimaga so'radim, nechinchi yillar bu deb? 2011 yil. Adashmasam, 2011 edi. Men Adzevik degan domen sotib olganman. Ux, siz sotib olganmidingiz o'shani? Adzevik.uz. Lati kriz. Va, takie momenti bo'ldi. Sayt yozilgan, sayt noldan yozilgan, xuddi o'sha siz aytgan funksionaldan 2011 yilda yozilgan edi sayt. Sayt g'oyasi bo'yicha o'sha paytda siz qaysidir zavodiyalar haqida o'zingiz qoldirish uchun o'sha joyda bo'lishingiz kerak edi. O'sha joyda bo'lishingiz kerak edi. U boshqa joyda, u mail.ru'da bo'lardi, xohlagan odam kirib yozishi mumkin, boshqa narsalar, bu yoqda borib yozishingiz kerak edi. Ichida внутренний рейтинг система bir narsalar va xuddi siz aytgandek, faqat trolluz bilan emas, boshqa mani nazarimda potensial investorlardan 2-3 marta yonib turgan shamimga puf kelgandan keyin oxiri tutab so'ngan. Undan keyingi proyekt bo'lgan VIP kassa. U nima edi?
Bu hozirgi MyTicket, iTicket. Ha, yo'q-ku, o'sha paytda. 2012-yil. O'sha paytda bormi iTicket? Yo'q, hech narsa yo'q edi. Qarang. Vipcast brand domen olingan, uni ham sayti qilingan, hammasi bitta odam qilgansa hech qachon oxirigacha ishlaydi deb bo'lmaydi, chunki yana ikkita boshqa yo'nalish bo'yicha dasturchi kerak edi menga, bezopasnost bo'yicha i finansiy tomonni hal qiladigan, unda hali elektron to'lovlar uncha rivojlanmagan edi. Shuning uchun menga maslahatchi kerak edi. У ям худ шунақа сонган кен, кен айтдим, ё, скорее всего телевидение. Скорее всего телевидение. Ну, старт ўхшир экан, айтмоқчи бўлганим биринчи идея, ўхшир экан, да, у жуда ҳам ўхшир экан. Бу шунчаки сайт бўлгани учун айтмаганман, бу одамни жамиятга бўлган муносабатини билдиратди, биринчи навбатда, чунки фақат пул ишлаш учун қилинадиган бўлса, бошқа исталган ғоя қилиниши мумкин эди. Шунақа. Insonni chunki men o'zim juda ham ko'p odzev qidirardimda, misol uchun Antalyaga bormoqchimanmi, akvaparkka yozamanda nomini odzev deb yozaman oldiga i o'qiyman nimalar yozgan odamlar, chunki bu eng ishonchli manba. Odamlar o'zi borib o'zini nima desa bo'ladi eksperiensidan aytib beryapti. Manfaatdor emas, maqtashdan manfaatdor emas, shuning uchun bu yaxshi narsa. Lekin qarang, yozdingiz oliy ta'lim haqida. Oliy ta'lim haqida yozgan qanaqa eshitilmasin birinchi odam emassiz va afsuski oxirgi odam ham bo'lmaysiz. Talanchi yozganman. Rus tilida yozgansiz birinchisini. Ha, demak rus tilida men hali o'qimagandim oliy ta'lim haqida. Yo'q, bu maqola emas, bu video. Yo'q, tushundim uni. Demak rus tilida bo'lgan bo'lsa, men hali maqola o'qimagan edim rus tilida, ish narsa bu. Bizdagi oliy ta'lim haqida aytmoqchi bo'lganim. Xo'sh, oliy ta'lim muammolari sizni o'zingiz sanab bera oladigan hozirgi kunda yo'qolgan 3 ta va hali yo'qolmagan 3 ta muammosini bilaman. Men lekin hozir yo'qolgan muammolarni bilmayman, chunki bilmayman. Men o'qimayapman-ku hozir oliy ta'lim muassasasida. O'shaning uchun bilmayman, lekin biz subyektivda bu haqida ko'rsatuv qilmoqchimiz. O'shanda, ha, o'shanda men solishtirmoqchiman. O'sha ko'rsatuvda men ya ko'rsatuv emas, men o'zim qilgan videoda qanaqa muammolarni aytganman-ku va hozir qanaqa muammolar hali ham qolgan, qaysi muammolarni bartaraf qilishgan. Achinasmi 4 yil vaqtingizga? Bilasizmi, mana siz aytdingiz-ku, jurnalistika orqali, farmatsevtika orqali jurnalistika kelib qolganman. Bu tarafdan olib qaraydigan bo'lsa, yo'q. Lekin agar pragmatikani yoqsak, ha. Kontraktda o'qiganmiz. Kontrakt. Jami necha pul? Endi katta summa master balki. Yo, to'xtang, katta summa master emas-da bu. Bu hop qarang. 40-50 million taxminan. Bu yaxshigina summa. O'sha payt uchun ham va talaba uchun va siz olayotgan darajadagi oliy ta'lim uchun bu haddan tashqari summa. Bu haddan. Agar mana hozirgi fikrlashim bo'lganida, u paytda men internetda har xil kurslar sotib olardim va o'shalar orqali o'rganardim. Udemy bor, Masterclass bor, juda ham ko'p platformalar bor. U yerda siz to'g'risini aytganda arzimagan pulga juda ham zo'r bilim olsangiz bo'ladi. Dasturlash bo'yicha ha, boshqa ko'plab soha bo'yicha ha, lekin farmatsevtika, meditsina yo'q, sizda sertifikatsiya bor. Sertifikatsiya bor, boshqa narsa bo'lishi kerak, sizda baribir hujjat bo'lishi kerak o'qing. Agar men jurnalistikadan ketmoqchi bo'lganimda o'sha paytda. Yo'q, paytda ketmoqchi emasdim. To'g'ri. Paytda ketmoq. Xo'p, kunuz ko'rib qolishdi. Kunuz ko'rib qolishdi. Qarang, Trolluzga ko'p murojaat bo'lsa kerak deb o'yladingiz, lekin kunuzga ham kam murojaat bo'ladi deb o'ylamayman. Mana ular hamiz bor, mana u narsani qilaylik deb. Nima deb o'ylaysiz? Sizni ko'rib qolib chaqirishganiga kaytishganmi? Vot o'shanda seni ko'rganimizda vot mana bu narsa uchun chaqirganmiz. Shunaqa. Umid aka bilan gaplashganimda aynan shu videoyimni yuborganman-da men ularga. Vau. Ano, nima desa bo'ladi? Впечатлениялар bo'lgan mana shu videoda. Nima desa bo'ladi? O'tdi men videoyimda qanaqadir o'ziga yarasha naglist bo'lgan. Men chiqib shartta problemalarni aytganman. Unaqa hislar jurnalistga kerak. O'shaning uchun o'sha aynan o'sha video uchun ham mana nima desa bo'ladi, men ishga kirganman kunozga. Bu kak intervyu o'rnida. Siz bilan suhbat o'rnida. Shunaqa portfolio o'rnida desa ham bo'ladi. Shunaqa. Qancha ishladingiz? Hozir ishlamayapsiz. Hali ham ishlayapman. Subyektiv. Subyektiv bo'lib ishlayapman. Subyektiv kunoz tarkibida chiqadimi? Shunaqa. Kunoz qo'llab-quvvatlashi bilan. Kunoz homiyligida chiqadi. Ha, homiyligida. Shunaqa. Proyekt kunuzniki emas, lekin homiyligida chiqyapti bu katta. Xuddi shunaqa. Ha, MPMG. Shunaqa. Rahmat sizlarga. Ikkita bo'ldi, kelasi safar aytmayman. Ne, har doim. Rahmat. Demak, kunuz bilan birgalikda hozir ham bu, kunuz bilan hamkorlikda. Kunuz bilan. Albatta. Boshida men ko'rganimda birinchi subyektivda ko'rgan videolarim bu intervyu edi, adashmasam men ko'rgan. Intervyular bor. Men ko'rganim intervyu edi. Keyin bu yana shunaqa vaqtga tushib qoldiki,
2-3 yil oldin Duch intervyu qilishni boshlaganda intervyu pikka chiqib oldi da. Kalichstvo intervyu oladiganlar soni. Intervyu oladiganlar juda ham ko'payib ketdi. Ikkita intervyuer bir-biridan ham intervyu oladigan. Xuddi hozirgidek. Orada sal pasayganday bo'ldi bu narsa. Keyin siz intervyu bilan chiqib keldingiz, men sezganim bo'yicha. Ha, endi bizaniki baribir ko'rsatuv bo'lgan boshda. Keyin intervyular ham qo'shilgan. Keyin men kanalni sal titkilab ko'rgandan keyin bildim, intervyudan boshlanmagan yo'q, boshqa narsadan. Men intervyudan bildim, lekin baribir eng ko'p qiziqib ko'riladigani menimcha o'sha maxsus sonlari, maxsus nima? Shunaqa ko'rsatuvlar, ko'rsatuvlar. Qanaqa tanlanadi mavzularingiz? Bizda mana misol uchun podkast qilishdan oldin bu avtoritar show men o'zimga nima qiziq bo'lsa, kim qiziq bo'lsa o'sha odam bilan bo'ldi. A, sizda jamoa katta jamoa bo'lish kerak adashmasam. Bizda hozir ikkita montajyor, operator montajyorda, men va yordamchi 4 ta 5 ta odam. Qanchalik bu muhokama orqali tanlanadi mavzu? Muhokama orqali tanlanadi, lekin foydalanuvchilardan keladigan takliflar orqali ham tanlanadi. 50-50 desa ham bo'ladi bu yerda. Chunki bilasiz-ku, baribir izohlarda juda ham ko'p odamlar yozishadi. Men buni yorting, buni yorting. Men o'zimni Instagramda direktimga yozishadi, subyektiv direktiga yozishadi. Juda ham takliflar, juda ham ko'p. Lekin hammasi ham yaxshi taklif yo'qmi? Albatta, albatta, hammasi ham yaxshi taklif emas. O'zimiz tanlab olamiz mavzuni. Misol uchun kimdir qaysidir mavzuni taklif qilsa, biz o'shani tekshiramiz. Qanchalik, birinchi kriteriy qanchalik bu keng auditoriyaga qiziq. O'shandan keyin qanaqa qilib bu kontentni biz foydali qilib yetkaza olamiz. Mana mana shu ikkita narsaga javob bersa, o'sha kontent unda chiqaramiz. Chunki ko'p takliflar juda ham nima deb bo'ladi, uzka specialistga napravitsiya qilinganda, ya'ni yo'naltirilganda. Unaqa narsalar ko'pchilikka qiziq emas. Qishlog'imiz oldida svetofor ishlamayapti, shu haqida video qilaylik. Shunaqa, unaqa narsalar to'g'risi uncha qiziq emas odamlarga. Biz kattaroq, iloji boricha globalroq mavzuni olib chiqishga harakat qilamiz. Dori haqidagi soni. Aha. Boshidan oxirigacha ko'rib chiqdim. Konstant trekini ham kutdim. Chiqdim yo'qmi? Endi xabarim bo'lmadi lekin. Hali chiqmadi. Demak, shuning uchun xabarim bo'lmagan. O'sha kuni rosa qidirdim trekni. Konsta agar mabodo kimdir ko'rsa yoki o'zi ko'rsa, trek o'sha men eshitgan qismi zo'r, qolganini ham kutyapmiz. Brat, vaše chotki. Zo'r. Konsertiga tusha olmadim Konsta. Men tushdim. Men tushmoqchi edim. Elmurod Haqnazarov aybdor. Nimaga? O'sha kuni uni ham konsert edi. O'sha kuni uni ham konsert edi va ikkalasidan bittasini tanlashga to'g'ri kelganda men aytolmayman, tanga tashab hal qildim deb. Yo'q, Elmurod konsertiga borishim kerak edi, shuning uchun yoqqa borib qoldik. Dori haqidagi vupuskda masalaga yondashilgani, nima uchun bunaqa tomondan qanaqa ochilgani, bu haqida hali yana gaplashsak bo'ladi bemalol, agar qiziq bo'ladigan bo'lsa. Lekin sizni o'zingizga qanchalik yaqin bu mavzu? Atrofingizdagilarga ko'rganmisiz, bilganmisiz? Menga yaqin emas, shaxsan menga. Men atrofdagilarim yaqin emas. Agar ko'zimi tegidi mushuklarga nima ketayotgan bo'lsangiz, men dori iste'mol qilaman. Yo, men u ma'noda aytmadim. Misol uchun men qarang, tushuntirib aytaman. Men Chilonzor turaman. Va bir kuni, har kuni uyimni yonidagi aptekaga kirib dori olib ketardim. Chunki shunaqa yoshdamiz. Oldin do'kondan bo'lsa nimadir uyga olib kirish, hozir aptekadan nimadir olish kerak qardi. Xullas, aptekaga kirardim. Ancha vaqt uyda bo'lmadim, Moskvaga ketgandik biz. Moskvadan qaytganimizdan keyin yana o'sha aptekaga kirdim, nimadir so'radim, yo'q deydi. Xo'p, boshqasiga kirdim, oldim. Keyin yana ertasi kuni kirdim, yo'q, boshqa dori, u ham yo'q. Xo'p, boshqa aptekaga kirdim, ketdim. 3-chi kun shunaqa kirganimda uyim oldidagi do'kondagi aka chaqirib, tanish aka, siz nima qilyapsiz mana bu aptekada? Men dori olgani kirdim. Nima dori? Ну вот, maqtdi. Yo, bular faqat mana shunaqa narsa sotadi bo'ldi. Boshqa narsasi yo'q ularni. Kirib yurmang, odamlar ko'rsa noto'g'ri tushunadi dedi. Ammo e'tibor ham bermaganman. To'xtangchi, men kirib ko'raychi. Qaytib kirsam, действительно ikkita bola qanaqadir xalat ustiga tashlab olgan, shunday qarab turishdi-da. I siz xohlagan narsani so'rang, aptekada yo'q. Lekin apteka bor. Lekin apteka ishlayapti. Keyin lekin ko'rganimda uje apteka yopilib ketgan edi, boshqalar endiga olgan, uje normal apteka o'rinda hozir. Nu, men o'shanda bilgandim, bu qanchalik keyin e'tibor berishni boshlaysiz ko'chada yurgan odamlarga, kimlar qanaqa gardayotgan musorlarga. Ha, hamma narsaga keyin e'tibor berishni boshlaysiz-da, ungacha kelasiz ketasiz. Men shu ma'noda so'radim, ya'ni atrofingizda ko'rganmisiz bu narsani? Atrofimda ko'rmaganman, endi men 4 yil aptekada ishlaganman, dorixonada o'sha paytda men ishlayotgan paytimda bu narsalar hali unaqa keng tarqalmagan edi. Va men bu narsani sotganman o'zim. Dori sotganman o'zim. Bilmasdan sotganman. Ya'ni menga kelishardi, trapekamid bering.
Xo'p, ana yosh bola nimaga ko'zga doravatdi bu? Ro'di yosh hali. Mayli, xo'p, berdim. Yana kiryapti, yana yosh qovatdi, yana yigitlar bizda yigitlar qovatdi-da. Men boshda tushunmas edim, nimaga yosh yigitlar tropikami qovatdi. No, okay, qovatdi, qovatdi, yaxshi. Kassa bo'ldi. Lekin keyin shunaqa gap chiqdi, bolalar dorini ko'ziga emas, burniga sepyapti, sepma, pishib ketyapti-da. O'shani men uje bilib qolganimdan keyin men voy dedim, men o'zi sotib qo'ydim shu paytgacha chunki. O'shandan keyin men bildim bu dorini boshqa maqsadda ishlatishayotganini. O'sha paytda bilganman 2015, 2014, даже undan ham oldin 2013-yilda ekan. Xo'sh, выпуск chiqdi. Выпускdan keyin sizda muammo bo'lmadimi? Muammo bo'lmaydigan qilib chiqdik biz buni. Ya'ni agar biz boshqacharoq qilib chiqqanimizda muammo bo'lardi. Ya'ni kotini qo'laganimizda, qo'pol qilib aytganda, ketiga tushganimizda, surishtiruv ko'rinishida agar chiqarganimizda muammo bo'lardi. Chunki baribir mana endi bilmadim, eshitishim bo'yicha buning orqasida katta odamlar turadi. Ну, bolalar sotib olayotgan aptekada o'tirgan bola birinchi qo'l emas. Albatta, albatta. Ya'ni siz boraversangiz, boraversangiz, balki muammoli joyga yetib borlar. Shunaqa, shunaqa. Men o'shani so'ramoqchi edim, выпуск qanaqa qilinganda, surishtiruv uchun surishtiruv menga yetmaganday tuyuldi-da, lekin boshqa tarafdan men tushunib turibman, o'z surishtiruv boshqa narsalar bo'lganda, skorее всего, hozir ko'rayotgan narsam ham bo'lmasligi mumkin edi. Shunaqa. Aynan shu. O'shaning uchun biz iloji boricha harakat qilamiz. U chiqqan narsa o'chirilmasligiga. Boshidan, oldindan shunaqa harakat qilamiz. Chunki bu juda ham og'riqli. Yo'q, bu o'zi juda ham qiyin-ku. Xo'p, men bitta hech kimni dumini bosib olmayman, men bitta birovni yo'lda o'tkazmayman. That's a point. Bu juda ham qiyin. Yo'q. Agar men o'zim xohlagandek qilganimda bu ko'rsatuvlarni ancha qiziq bo'lardi, bundan ham qiziq bo'lardi. Men afsuski istalgan mavzuda buni qila olmayman. Men bilaman, qatta men endi boshida bilmas edim, 2019-yilda endi media bozoriga kirib kelayotganimda men bilmas edim, qatta senzura qaysi mavzuni gapirsa bo'ladi, qaysi mavzuni gapirsa bo'lmaydi. Lekin mana mana shu 2-3 yilda men ushlab sekin-sekin bilib oldim, nima qaysi mavzuga tegsa bo'ladi, qaysi mavzuni qatigacha tegsa bo'ladi. O'shaning uchun hozir iloji boricha o'chirilmaydigan qilib chiqarishga harakat qilamiz. Borgan sari qiyinlashib boradi. Borganlar qiyinlashib boradi, bu aniq. Bu eng katta sabablardan yana bittasi, men o'zimdan solishtiradigan bo'lsam, yumor sohasida hali komediyuz endi chiqishi boshlaganimizda bizga absolyutno farqi yo'q edi. Istalgan san'atkor bo'ladi, muxonanda, istalgan mashhur odam ustidan bemalol hazil qilardik. Oradan kunlar o'tadi, u odam bilan siz tanishasiz. Keyingisi bilan tanishasiz, keyingisi bilan, keyin o'zbekchilik qo'shiladi uning ustiga. Men chiqib olib, misol uchun, mana Jamshid subyektiv deb xolagan hazilimni qilishim mumkin. Siz bilan shaxsan tanishgandan keyin Mirshakar degan reaksiya bo'ladi, baribir xafa bo'ladi jami. Odamlarimizda ironiya kam. Da, o'shaning uchun. Hozirgi kunda menda shu problema bor. Misol uchun mana Yulduz Usmonova konsertda chiqib urush berdilar hammani. Вот не пахнет поле, шути сколько хочешь. Но agar ikkita hazil qilib, bitta hazil sal qo'polroq chiqsa, Mirshakar. O'zlari emas. Mirshakar. Yo'q, o'zlari menga telefon qilmasliklari ham mumkin. Shunchaki yonimdagi boshqa odamlar opa xafa bo'ladilar Mirshakar. Prosta xafa bo'ladilar argument. Nimadir bo'ladi menga boshqa narsa emas, argument xafa bo'ladilar. Ibron, rostdan. Tanimaganingizda shaxsan. Shaxsan tanimaganingiz. Kimdir xafa bo'ldi, bo'ldi. Uchist o'zbekchilik odamgarchilik. Kimdir xafa bo'ldi, bo'ldi. Amaliyot aniq odam, konkret obyekt ma'lumda, xafa bo'ladi. Siz qilayotgan ishda bu nafaqat qaysidir san'atkor, u yoqda intereslar ham boshqa. Shunaqa kimdir interesini bosib qo'ysa, albatta o'ziga yomon tugashi mumkin. Shuning uchun juda ham qiyin, juda ham qiyin. Sizlar birinchi bo'lib, menimcha, men ko'rganlar orasida donat sistemasidan tizimli ravishda foydalanib kelayotgan kanal sizlar. Ishlaydimi bizda bu? Ishlaydi, ishlaydi, o'ziga yarasha yaxshi ishlaydi. Sen bor, endi bu auditoriyangiz sizga qanchalik nima deb bo'ladi, bog'liqligiga, sizni qanchalik hurmat qilishiga bog'liq. Agar siz haqiqatdan sifatli kontent bersiz va o'shanga donat so'rashga uyalmasangiz, unda so'rasangiz, auditoriya kim xolasa, qancha xolasa o'shancha berishadi. Misol uchun 1 so'm. Bemalol, gap summasidan emas. 1 so'm bizga ko'p tashlashadi, choyga. Tekshirib ko'rishadi. Choyga, men sizlarga aytaman, yaqindagina choy bekor boshladingiz bu mavzuni. Barga taklif qilishdi, barga bordik. Biz ikkita og'ayni faqat choy ichamiz. Issiq choy, kun sovuq, faqat choy ichib gaplashib o'tiramiz bar bo'lsa ham. Oxirda shot keldi, 175 mingga choy ichibmiz ikki kishi. O'g'o. Bir so'm yetmaydi choyga.
Choyga 1 so'm yetmaydi, 175 ming so'm choy. Nimaga uni o'tatsam limonli edi deydi. Вот. Shuncha yo, gap summasida emas, gap shunchaki odat paydo bo'lishida. Ha, biz ham aynan shu narsani paydo qilmoqchimiz auditoriyada. Ya'ni sifatli kontentga pul berish bu yomon narsa emas degan narsani berish uchun. Dinamika qanaqa? Ko'payyaptimi donatorlar yo? Mana bunaqa narsada biz agar har ko'rsatuvda etib borsak, do'stlar, sifatli kontent qilish arzon emas, bizga donat qilinglar degan narsani har safar eslatib tursak, dinamikasi oshib boraveradi. Bitta ko'rsatuvda yetmasa, o'sha kamayishi boshlaydi. Mana shunaqa narsa. A, donat o'zi yetadimi yo'mi ko'rsatuv syomk qilishingizga? Agar har ko'rsatuvda yetadigan bo'lsangiz, yetdi, da. Yetadi. Yetqissa bo'ladi. Yetqissa bo'ladi. Yetqissa bo'ladi. Masalan, birinchi kunida 3 million tushdi. Birinchi kun aytganimizda. Vau. Bu zo'r. Bu zo'r. Va keyinchalik oshib boradimi bu narsa? Keyin ko'rsatuvga qarabdi. Mana masalan, ba'zi ko'rsatuvlar 200 ming prosmotr yig'adi, ba'zilar 500 ming, ba'zilar 1 million, ba'zilar undan ham ko'p. O'shanga qarab. Ya auditoriya uni qanchalik qabul qilganiga qarab. Men uchun muhimrog'i hozir boshqa narsa. Mana sizda statistika bor qanaqadir. Ha? Donat qilayotgan odamlardan kim nimadir identifikatsiya bor-ku sizda? Kim ism, familiyasi va bizaga nimasi bo'ladi? Izoh. Kommentariy nimadir bergan. O'sha narsa bor sizda. Bor, bor. Takroriy donatlar ko'pmi yo bir martalik ko'pmi? Voy, biz uni to'g'risini aytsam, tekshirib chiqish uchun birma-bir ismlarni tekshirib chiqish kerak. Yo, bitta siz dasturchisiz. Bitta xona ko'rishingiz kerak uni. Qilib ko'rish kerak, men hali qilib ko'rmadim, to'g'risi. Takroriy lekin qiziq, lekin qiziq. Hozir siz aytdingiz, menga shu paytgacha bu fikr kelmagan edi. Chunki siz qanaqadir reja qila olasiz-da, shunda. Agar takroriy donatlar kamayib ketayotgan bo'lsa, demak, sizda auditoriya aylanyapti. Aylanayotgan auditoriya bu yaxshi auditoriya emas, kelib ketayotgan auditoriya. Ha, bu yaxshi. Bu yaxshi fikr bo'ldi hozir. Qanday tekshirish kerak demak? Sizda aniq ma'lumot bo'ladi, chunki men ko'rishim mumkin, kimlar ko'ryapti? Doimiy ravishda ko'rib borish bu boshqa narsa. Doimiy ravishda donat qilib boradigan odam, demak, siz haqiqiy muxlissiz. O'shalarning soni ortib borayotgani menimcha birinchi navbatda muhim narsada. Hali tekshirmadik. Tekshirib ko'rish kerak. Tekshirib ko'rish kerak. Xullas, paymida bor, subyektiv paymi menimcha. Paymi klik. Bu yerda e'lon qilmayman hech qachon. Yo, subyektiv bor, men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, yo, pul o'tkazinglar deb emas. Men aytmoqchi bo'lganim, agar bizda donat sistemasi qanaqa ishlashini tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, bir so'm tashab ko'rishingiz mumkin. Choyga. Qanaqa ishlaydi? Yoki, ha, choyga deb tashlayveringlar. Baribir agar ko'pchilik bittadan harf yozsa, uni choyga deb yig'ib olish qiyin bo'ladi. Choyga deb yig'ib olish qiyin bo'ladi. Demak, donat bor. Men donat qilib ko'rganman hayotimda, o'zim, ya'ni so'rab ko'rganman donat. Yo'q. Qiziq bo'lgan. Offline. Yo'q. Konsertlarimdan bittasi chiqqanda menda Twitterda rosa yozishdi menga. Bor shunaqa odamlar. Men konsertga tushib ko'ra olmayman, chet eldamiz. Donat nimadir sistema qilib qo'ysangiz, menga neudobni chekingga ko'rish noqulay menga. Nimadir donat qilamiz. Qarasam ko'p yozildi bunaqa narsalar. Menda nima ketdi? Donation alert bor. Uladim, qo'ydim kana. Menda 5 dollar bor donat kashilogimda. Получается, bitta odam 5 dollar tashab qo'ygan o'sha konsertda. Ha, ну, классно. Приятно. Барабар. Gap summasi emas. Просто odam kirdi, kartasini kirgizdi, yozdi и вот pulidan tashab berdi sizga. Siz такой, вау. Biz aynan donatni yo'lga qo'yganimiz shu narsani tekshirib ko'rish. Bizani auditoriyani tekshirib ko'rish. Qanchalik donat berishga layoqatli. Bizdan keyin menga o'sha donatni o'rnatganimizdan keyin ertasi kuni yoki 2 kundan keyin Timur aka telefon qildi. Osmondagi bolalar ular ham so'radilar. Qanaqa qo'ysak bo'ladimi yo'mi, stoit mi stoit. O'shani men sekin-sekin boshqa kanallarga ham tarqasa odamlar tushunadi. Shu sifatli kontent, xohlasang ber, xohlamasang shunda ko'rur, bemalol. Shuning uchun bir so'm choyiga deb kommentariyga yozinglar, agar yetarli darajada ko'p chiqsa, biz ham donat ulaymiz. Agar yetarli, agar rostdan bitta choyga yetadigan summa sizda chiqsa, bir so'mliklar, mana o'yin bo'ldi. Ulasak bo'ladi donat tizimini. Lekin faqat donatga qarab qolgan. Yo'q, asosiy homiyimiz bu kunuz va reklama bor. Demak, loyiha o'zini o'zi qoplaydigan darajada bemalol. O'zini o'zi qoplaydi agar odam kamroq bo'lsa. Jamoada. Da. Bu katta masala. Bu katta masala. Chet eldagi syomkalaringiz bor? Shunaqa. Yana qayergadir borish harakatida ekansiz bilishim bo'yicha. Shunaqa. O'shanda jamoa necha kishilik bo'ladi sizda? 2 kishi. Ko'pincha endi biz oxirgi marta Dubayga borganimizda o'tta juda ham katta jamoa ketgan, chunki kunuz ham ketgan o'tta. Kunuz bilan birga borganmiz, o'tta 8 tacha odam ketgan. Umumiy komandirovka. Shunaqa, lekin zo'r narsa bo'lgan. Nimasi zo'r narsa bo'lgan, to'xtang. Ha, o'tki biz Dubayga o'zbek fohishalarini surishtiruv qilgani borganmiz.
Bobur Akmanov bilan borganmiz. Ko'pchilik shunaqa boradi, lekin siz syomka qilgani bordingiz. Syomka qilgani borganmiz. Shunchaki surishtirgan emas. Yo, yo, yo. Biz surishtiruv qilgani borganmiz. Surishtiruv syomka. Zo'r. Kimdir sizni vizitka bilan ko'rib qolsa ham bu syomka uchun. Yo, bu baribir o'zini qanaqadir psixologik ta'sirini o'tkazadi odamga. Bunaqa mavzularda ketma-ket video qilish. Ko'rishda, xo'p, ko'rdingiz, bir soatdan keyin anu asadik uchib ketishi mumkin. Lekin siz bu vipusk chiqquncha qanchadir vaqt yashaysiz-ku, shu ma'noda. Shunaqa, shunaqa. Qanaqa odam ke undan o'zini tozalashi mumkin? Bilasizmi, etingiz ozgina qotarkan, baribir. Xohlasangiz, xohlamasangiz. Chunki baribir shu yomon tarafi bor. Ya'ni siz bu holatdan chiqib ketishingiz kerak tezroq, chunki keyingi sonlarni suratga olish kerak, tayyorlash kerak. Agar siz mana shu holatda qolib ketursangiz, mana misol uchun yaqinda OIF kasalligini olib chiqdik. Unda ham bolalarning hikoyasi juda ham ta'sirli hikoyalar. O'zimiz ham endi ko'p joylar kesib tashalgan baribir ko'rsatuvda, hammasi qo'yilmagan. U narsalarni eshitganingizdan keyin nima bo'ladi? U nagruzka juda ham katta. Ko'tarib yurishingiz kerak. Uni agar u narsani chiqarib tashlamasangiz ishlashingiz qiyin bo'lib qoladi. Ну, men nimaga so'rayapman? Amirxon Umarov bilan gaplashganimizda ham unda ham shouga keladigan odamlar har xil muammolari bilan har kuni olib kelib studiyaga to'kib ketishadigan odamlarda. Uni ichida siz qolishingiz kerak, lekin qanaqa desam u ham xuddi shunaqa aytadi. Etingiz qotib ketar ekan, ko'raversangiz odam beti qotib ketar ekan, u narsani ko'raverganidan keyin deb, men shu narsadan qo'rqaman. Ya'ni mening ishimda mani refleksim juda ham muhim. Qaysidir muammoga agar borib mana o'sha sentimentalnostni yo'qotadigan bo'lsam o'zimda, menda уже reaksiyalarim ham susayib boradi bo'layotgan hodisalarga. Shuning uchun men hatto unaqa vipusklarni ko'rishga ham tortinib turamanda. Men dori haqidagi vipuskni bir martada ko'rmadim. Dozirovanni 7 minut qazim qolib, sekin-sekin tam bitta kusok, yana bitta kusok. O'shandan keyin o'ylayman, bu odamlar buni qilyapti-ku, bu qancha informatsiyani orasidan buni titkilab topib, buni yig'ib, strukturaga syomka qilib, ana undan keyin odamlarni ko'ndirib birinchi. Hamma ham chiqib, men gapiray demaydi u mavzuda. Shunaqa. Bizani ishimizda eng qiyini bu odamni gapirtirish, intervyuda uni ochish. Bu juda ham qiyin narsa, juda ham qiyin. Foyda bor deb o'ylaysizmi bu narsalardan? Foyda bor. Jamiyatda. Foyda bor. Chunki foydasini ko'ryapmiz. Odamlar bizaga juda ham ko'p odamlar yozadi bizaga. Men o'zim shaxsiy menga yozadi, subyektiv va anaqalarga yozishadi, hatto elektron pochtamizga yozishadi. Ularga yordam bergan istoriyalarni yozishadi. Ya'ni bu juda ham zo'r narsa. Demak, feedback bor. Feedback albatta bor. Shunchaki klass zo'r chiqibdi emas? Albatta. Albatta. Biz shunga umid qilamiz. Endi odamlarning gapini tekshirib ko'ra olmaymiz albatta, lekin ularning gapidan foyda bor. Nima ma'no o'tirib, ma'muncha narsani aldab yozish? Prosta klassni aldab yozsa bo'ladi, lekin ma'muncha tekst. Odam ta'sirlansa, ma'muncha yozadi, bunaqa narsalarni. Ta'sirlanib, o'sha narsadan haqiqatdan hayotini qanaqadir o'zgartirgan bo'lsa, o'sha narsa ma'muncha yozadi. Mana shuni o'ylayman. Kiberxavfsizlik haqida vipusk chiqdi. Mashinachilikda pullarni o'g'irlab qo'yish, ma'muntlar, vse takoy. И men bu narsaga aralashib qolganman. Mani hayotimda bo'lgan bunaqasi. Mamat bo'lgansiz. Da, естественно. И men bundan hozir faxrlanib aytayapman, chunki agar yo mamut yo narigi tomonda bo'lish tanlansa, bu tomonda bo'lganim ma'qulroq, maqtanish uchun. Chim daryoda bo'lgandan ko'ra. Juda ham kulgili holat. Men o'zi magistratura образования bo'yicha kriptograf, kriptoanalitikman. Иронично, очень. И Москвада юрибмиз. Биз Москвадан Питерга учишимиз керек. Москвадан Питерга учишимиз керек. Карталарымыз жок. Менде виза карта бар. У мана UMS номерим гуленген. А UMS антенна умуман чыкмаса экен Москвада. Не то, что роуминг, а вот жок сим-карта есть. А у менге SMS подтверждение жөнөтөт. Агар сал көбүрөөк пул ячмакчы болсам, SMS подтверждение менге келмейди. Ko'shim karta ishlamayapti. Bo'ldi, hech qanaqasiga pul yecha olmayman kartadan. Bilet sotib olish faqat onlayn. Hech qanaqasiga naqd pulga sotib olmayapmiz. Keyin poyezd qidirishga tushdik. Poyezd ham shu ahvol. Oxirgi aytdim, to'xtaylar. Petrdan Moskvadan Petrgacha, Toshkentdan Buxorogacha yo'l ekan. Bitta mashina gaplashamiz, ketaveramiz mana BlaBlaCar, zakaz qilamiz, ketdik. BlaBlaCar tanladik. Bir salon odamiz, begini bo'lmaydi, o'zimiz ketamiz, tomosha qilib, zo'r plan ketdik. 1 rubl 100 rubl tashlab ber, men bron qilib qo'yishim uchun dedi.
Men aytdim, meni kartam yo'qligi uchun seni chaqiryapman. Kartam bo'lsa samolyotda uchardim. Aha. Atkaz. Bir kun boshqa yo'llarni qidirdik, o'xshamadi. Bugun gostinitsadan chiqib ketishimiz kerak по-любому. Men aytdim, mayli, bitta tanishim bor, iltimos qilaman, o'shani kartasidan 100 rubl to'lab beramiz deb ketamiz. Birovdan so'ragim kelmayapti, absolutno. Ovora qilgim kelmayapti. O'z tanishlar bor. Baribir ovora qildim, so'radim, silka tashlab berdi. Silkani ochmadimda, u yoqqa berib yubordim. 100 rubl yechadi dedim. To'ladi. Siz Bruno'ning qasi bo'ldi. Bruno kartasi meniki emas. Siz odam ma'mat qilibsiz-da. Men sochasnikman, получается. И to'ladi da Mirshakar 1000 rubl yechdi dedi. Men aytdim, to'xta, 100 rubl yetish kerak, hozir hal qilaman. Ani unga yozaman deb o'tsam, nima 1000 rubl tashadinglar deb o'zi yozyapti menga. Boyagi Blablacardagi voditel. Ha. Men aytdim, nu, shunaqa yechib oldi. Yo, to'xtanglar, men hozir gaplashaman, qaytaramiz. O'x, ishonchli. Yaxshi o'yin qilishdi. Ну, всё, давайте разберитесь с этим. И мама ссылкадан кирили, пулиларни қайтарып оласизлар деп ссылка келди. Мен буни яна просто жонатып оряпман у яққа. Просто жонатып оряпман у яққа, а у яқдан яна 1000 рубл, 2000 рубл етишди энди. 2000 рубл. Хуллас, энди түшүндүм. Нима болганын энди түшүндүм. Болду, всё. Энди аны у адам менен гаплашыш ахамияти хам жок, алакасы хам жок, пайдасы хам жок. Язмадым аман унга жооп, ну, понятно. Жообам жазганым жок. Шунчаки күтөбүз аны менин таанышымдын картасынан пул кетишини. Pulla ketib yotibdi 9000 rubl atrofida puli. 9000 rubl ketdi, undan keyin 100 rubldan yetishni boshlashdi, har xil magazinlar, har xil narsalar. Keyin 50 rubldan yetishni boshlashdi, 0 gacha tushdi. 0 ga tushgandan keyin bloklashdi kartani. O'zi blokladi kartani, boshqa karta ochish uchun. Abza bordikda birinchi to'g'ri kelgan poyezd bilan naqd pul berib, Peterga yo'lga tushdik. Platskart. Platskartda Peterga kirib keldik. Tushishimiz bilan ozod вокзалда, о, да здравствует Питер. Окей, qaqqa ekan. Яндекс чакырганбыз, Хорезмли аке экенли. Алып кеттиле бизани. Эртасыга эртелеп менге SMS келди. Ваш кредит в размере 35000 рублей. О, кредит ам алышкан. Одобрен. Ох. Мен айттым, вау, кечеге майлы. Бунысын нима кыламан? Кече всего 9000 рубль. Уни ам берип барчу керек барыбыр. Мен бунысын нима кыламан энди? Imandan so'ra, men o'sha tanishimga yana qilaman, mana shunaqa SMS kelyapti. Hech qanaqa ssilka yo'q, hech narsa, hech qanaqa men javob qaytarishim mumkin bo'lgan kontakt yo'q. Men faqat qabul qilishim kerak informatsiyani, что kredit одобрен. Ani unga chiqsam, da, bo'lishi mumkin. Pasport danilaringni berolmading kimgadir dedi. Men aytdim, ну да. И вот, olishi mumkin. Чисто теоретически olishi mumkin. И suita, men Peterda birinchi marta men mazaq tomosha qilib yuribdi bolalar, mani xayolimda 35000 rubl kredit. И bilmayman, yopib yubormayman ham uni. Bilmayman, qayerga to'layman, nima to'layman. O'sha kuni kechga yaqin esimdan chiqdi, ertasi kuni ertalab tursam, o'sha 40000 rubl kredit, yana bitta SMS. Alohida. Boshqa. Endi men o'ylab qoldim, bular xohlagancha olishi mumkin. Bular xohlagancha kredit olishi mumkin. Megafonga chiqdim, boshqa kontakt yo'q, megafonga chiqib, mana bu nomerdan menga SMS kelyapti. Kim bular? Bilmaymiz. Nima SMS mana shunaqa, bu juda ham spamga o'xshayapti. Ya'ni shunchaki rassilka, o'tsang reklama chiqadi deb rassilkada. Men rassilkadan o'tib ko'rganim yo'q, o'tsang reklama chiqadi. Это, ну, вероятность есть того, что они могли уже кредит взять. Да, есть вероятность. А исламде я мегафон, у меня смс кем я спам босса хамамызга келиш керек. Битта менге келетти. Чидадым. 3-чи күн яна 35000ге келди смс. Ва 15 минуттан кийин исламга хам келди 32000ге смс. Ма, точно спам. Раз хамага ислам паспортдан нилар берилмегенди. Жуда ям ёқимсиз ҳолат. Албатта. Жуда ям силарни выпускиланган кўрганда мен ўзими кўргандай қараб турман. Бунақа бўлган, бунақа бўлган. Лекин ўша выпускда ҳам, ўша выпускда ҳам бир томонлама ёритилган деди муаммо нимагадир. Қайси маънода? Бизда жертвалар бор, бизда система қанақа қурилаётгани ҳақида маълумот бор. Защита tomonidan yoki bundan напрямую aziyat chekadigan, допустим, tashkilotlar bor, imijiy aziyat chekadigan birinchi navbatda, ikkinchi navbatda rostdan ishlayotganlar ham bor-da buning ustida. Ya'ni qo'lga olish uchun boshqa narsa, bu yana o'sha ataylab tomonidan surishtirilmaganmi yoki maqsad yo'qmi unaqa? Bizda asosiy maqsad mana shu asosiy narsani ko'rsatib berish. Men ssenariy yozdim, o'sha kiberxavfsizlik ssenariysini. Men buni qaramasdan ssenariyga qiyin atamalar, qiyin so'zlar, voy odamlar mana shuni hazm qila olarlarmikan dedim-da. Ortiqcha narsa qo'shgim kelmadi. Shuni bilib olishsan, hech bo'lmasa, hech bo'lmasa shuni bilib olsang, keyin yana seriyini berib boramiz, sekin-sekin degan narsani o'yladim-da. O'shani o'zini berdim, chunki men o'yladim, buni hazm qilisha olmaydi agar bundan katta narsa beradigan bo'lsam degan narsa, shunaqa fikr bo'ldi, balki noto'g'ri fikr bo'lgandir.
lekin u sizni huquqingiz deb to'g'ri deb hisobladingiz, shunaqa qildingiz. Balki kattaroq o'qiganda ham odamlar ko'rar demoqchiman. Lekin menga o'sha paytda shunaqa tuyuldi. Ssenariyni o'qib chiqqanimda 18 barobar ssenariy. Voy dedim. Sal qiyinroq, atamalar ko'p, odamlar buni tushunadimi, tushunmaydimi? Menda ko'pincha shunaqa narsa bo'ladi. O'shanda o'yladim, hozircha shu yerda. O'zingiz tushib qolganmisiz bunaqa narsaga hech? O'zim tushmaganman, yo'q. Yo'q, yo'q. Hali ham emas. Men aytaman, 2001-yildan beri shu dasturchilik hammasi oldinda. Dasturchilikka o'qiganimda bizni internetda pul topish qiziqardi juda ham. O'rtog'im bilan, sinfdoshim bilan hamma teshuvga kirib chiqamiz internetdagi. Foydasi yo'q. Men ham phishingni titkilab chiqqanman. Qanaqa qilinadi, boshqa foydasi yo'q. Chunki u emotsional fonga tushib qolsa, emotsional fonda siz miyadan oldin emotsiya javob beradigan vaziyatingizga tushib qolsa, foydasi yo'q hamma narsa. Keyin tushunasiz nima bo'lganini. Bu bo'lgandan keyin tushunasiz, o'tirasiz, buni qilishim kerak emas edi-ku. Men qilishim. Men ham keyin usulga kirib ko'rdim. Men ham qaradim bu BlaBlaCar original sayt emasligini, boshqasini. Nu bu keyin. Bu hammasi keyin уже o'sha payt tushunchin. Hali hammasi oldinda. Yo, men nimaga unaqa deyapman? Chunki shaxsiy ma'lumotlaringizni siz o'zingiz shaxsiy ma'lumotlaringiz himoya qilingan deb o'ylaysizmi hozir? Sizning pasport ma'lumotlaringizni topish menga qanchalik qiyin? Oson, oson. Juda qiyin emas. Juda qiyin emas, juda ham oson hattoki. Yaqinda tanishim farzandli bo'ldi. 2 kundan keyin telefon bo'lyapti. Alo, siz farzandli bo'libsiz, bizda mashinalar bor, roddomdan olib chiqqani kerak emasmi? Qattan ma'lumot. Ha, xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa bo'ldi. Xuddi shunaqa bo'ldi menda ham. Yaqinda farzandli bo'ldim. O'shanda xuddi shunaqa. Rahmat. Xuddi shunaqa telefon bo'ldi. Ammo aytdim. Okay, tushunarli. Ну вот, окей, tushunarli. Nimaga okay, tushunarli? Demak, men bilmayman, qayerdan olishgan mana telefon raqamimni. O'shanda eslashga harakat qildim albatta. Kimga nomerimni berdim o'sha yerda? Ikkita joyi bor. Yo roddom, yo FHDO. Shunaqa. Boshqa istosnik yo'q. Sliv. Kimdir sliv aytib qiladi. Kimdir? Men tashkilot ochganimda ham, firma ochganimda ham 2 kundan keyin menga telefon bo'lyapti, firmangiz bor ekan. A menga emas, tanishim dedi unda ham. Telefon bo'ldi dunga, firma u mendan so'radi. Firmangiz bor ekan, buxgalter xizmati ko'rsatamiz biz, sizga qiziqmasmi? Mendan so'rayapti u, buxgalterlik xizmatini ularga buyurtma qilganim yaxshimi yoki buxgalter olganim yaxshimi? Aytdim, to'xta, kim qildi senga? Mana shunaqa, mana shunaqa. Qara, zo'r mana men. Kecha ochdim, bular menga uje telefon qildi. To'xta, nimasi zo'r? Qayerdan ularda bor bu ma'lumot? Shunaqa. Nimaga ularda bor ma'lumot? To'xta, sen firmang bor, to'xta, sen mashina nomeridagi odam, u firmaning direktori. Nimaga qattan bor bu ma'lumot ularda? Endi ko'rasizmi, bizani o'zimizga ham bog'liq emas ko'p holatlarda bu narsa. Afsuski. Shuning uchun sizning pasportingizda ham ikkita uchta telefon bo'lishi mumkin hozir. Shunaqa. Har xil bo'lishi mumkin. Laziz Hamidov tanishmi? Albatta. Laziz Hamidov Twitterda narsa qo'ydi yaqinda. Men topsam rasmini chiqaramiz agar montajyorga ko'ndira olsam. Avtosalonga borganda narxlar chiqarilgan qog'oz, chernovik qog'ozga chiqarilgan, orqa tomonida kimdir pasport kopiyasi. Mana shunaqa bizani munosabatimiz shaxsiy ma'lumotlarga. Yo'q, men nimaga aytayapman? Siz menga yoqdan qanchalik harakat qilmang, kinolar qilib, ko'rsatuvlar qilib bu borada agar bu fishingga bosishmaydi, xatiyabi. Loaqal shu. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim gap faqat fishing haqida emas. Mana telefon raqamingiz bormi? Mana magazinga keldingiz, magazin sizga aytayapti, men senga 0.5% skidka beraman agar telefon raqamingni bersang. Va sizga 58 ta magazindan keyin SMS kelishni boshlaydi. Agar siz o'sha yerda shu raqamni olib kartadan to'lov qilsangiz, skorey всего, mana raqam egasida plastik kartasi ham bor. Shunaqa. Bu juda ham qimmat ma'lumot, chunki sizda plastik kartasi bor, telefon raqamlarining ro'yxati bor. Va uni istalgan fishing bilan shug'ullanadigani ham, boshqasi ham yaxshi pulga sotib olishi mumkin. Ma'lumotni o'zingiz beryapsiz ularga. Haqiqatan sizga misol uchun telefon qilib kartangizdan pul olaman deydigan odamda bo'lish kerak-ku sizdagi ma'lumot. Endi baribir normal hayotda bu narsa bo'ladi-da, baribir misol uchun borib qayerdadir diskontdan karta ochtirmoqchisiz, baribir telefon raqamingizni berasiz. Boshqa ma'lumot bermaysiz, to'g'rimi? U telefon ma'lumoti, telefon raqamingizni slip ayt qilishmaydi deb kim kafolat beradi? Men xullas, men alohida SIM karta olib qo'ydim uning uchun. Alohida SIM karta, hamma diskontlar o'sha karta. O'sha SIM karta o'sha raqamda telefon qilsa birov ko'tarmaydi, SMS kelsa ham birov ko'rmaydi, hammasi uchun. Menda paranoya, men juda ham qo'rqish boshladim. Albatta bu voqeadan keyin. Men juda birinchi yo 9000 rubl men agar kimgadir qiziq bo'lsa to'lab berdim. U bitaga qaytib, katta rahmat. Serial davomi deydi. Kreditchi. Kredit yo'q ekan dedim, spam ekan u. Ha. Spam ekan. Lekin emotsional fon, o'sha vaqtdagi emotsional fon juda ham o'zgardi. Peterni men bilmayman qanaqa. Peter men uchun 75000 rubl. Peter qanaqa chiroyli shahar, xunuk shahar men bilmayman u narsani. Mana uchun xuddi shu narsa bilasizmi, Ispaniya. Nimaga? Ispaniya men uchun 650 yevro va mani ikkita pasportim. O.
Nimaga? Qanaqa bo'ldi? Bu o'sha kunuzda ishlayotganimda birinchi marta, o'zim umuman birinchi marta chiqishim va birinchi marta Yevropaga chiqqanman. Bir kun oldin endi bizaga katta jamoa ketgan, kunuzdan faqat men borganman. U yerda bir kun oldin bizani yig'ishgan. Men menimcha o'sha yerda guruhda eng yosh odam edim. U yerda asosan yosh katta odamlar edi. Bizaga tushuntirishgan, Ispaniyaga borganda ehtiyot bo'linglar, sumkalarni oldinglarga osib olinglar va qo'linglar bilan ushlab yuringlar. Bu Ispaniyada migrantlar juda ham ko'p va o'g'irlar juda ham ko'p. Menga taalluqli emas. Shuncha qariyalar o'tirdi, ularga taalluqli bo'lsa kerak deb. Bu narsaga ishonasizmi? Men shu narsani xayolimdan o'tkazdim. Ertasi kuni uchib ketdik. Bir yarim kun uchganmiz, uxlamaganmiz, ahvol tushunarli, qanaqaligi juda ham charchagan odam va tushganimizda aeroportda ichida aytishdi, kelinglar rasmga tushib olamiz. Endi qanaqadir hisobot qilishmoqchi edim, menimcha o'shan kelinglar rasm aeroportda ichida. Endi men o'yladim, O'zbekiston aeroportida hech kim kirg'izishmaydi-yu tashqaridan. Okey, hamma shunday sumkasini qo'ydi, yonga shuna rasmga tushdik. Tom ma'noda 2 metr. 2 metr oldimda turibdi hammani sumkasi. Mani sumkam o'g'riga simpatichni ko'ringan manimchada o'sha chiroyli ko'ringan ma bilmayman aynan mani sumkam yo'q 40 sekund 30 sekund rasmga tushdim bunaqa roman sumkam yo'q boshida tushunmadim mayli qayerdir olib qo'yishgandir nimadir qilishgandir boshida hech qanaqa panika ko'tarmadim qidirdim hech qayoqda yo'q uni ichida mani hamma narsalarim o'shani ichida edi hamma pulim ikkita pasportim jinniga o'xshab oddiy pasportim men olganman yashil pasportim chunki bilmayman endi birinchi marta chiqishim chetga o'shaning uchun yashil pasportim men olganman ketgan hammasi ketgan shu siz endi keldingiz hali Ispaniyaga endi keldik hali aeroportdamiz endi anaqadan o'tdi albatta pasport kontroldan o'tganmiz o'tishga o'tdingiz lekin davlatga endi kirib endi shaharga chiqasiz endi kiryapmizda endi davlatga kiryapmiz anaqa o'tdi hamma pulimga achindi nimagadir pasport qanaqa yurasiz endi juda ham katta mani omadim bo'ldi o'sha konsulstvadagi odam bilan tanishib olganim o'sha yerda konsulstvadagi odam bilan tanishib olganman u bilan anaqaga militsiyaxonaga borganmiz ispaniyada ingliz tilida juda ham kam odam gapiradi afsuski men ispan tilini bilmayman faqat ingliz tili rus tilini bilaman o'shaning uchun militsiyaxonaga borganmiz tushuntirganmiz ularga ular menga yozib berishgan nima desa bo'ladi anketami bilmadim bitta mani pasportim shu aeroportda yo'qolganligi haqidagi ma'lumot yuraversin degan qog'oz yuraversin xullas mana shu yerda degan narsani yozib berishgan shu bilan yurganman oxirida konsulstva o'sha uchadigan kunimiz menga 30 kunlik sertifikat qilib bergan ana oq pasport o'rniga bo'ladigan qog'ozdagi rasm shunaqa u bizni O'zbekistonga kelishimiz bilan o'shanda karantin boshlangan edi 2020 kelishimiz bilan agar o'sha yerda ozgina qolib ketganimda ozgina turib tur senga qilib berishadi pasport o'shanda qaytasan deyishganda balki bir yildan keyin ispan tilini ham o'rganib olardingiz balki ispan tilini o'rganib olgan bo'lardim yaxshi tomonini ko'rish kerak balki ispan tilini o'rganib olgan bo'lardingiz ko'rdingizmi mana hech kim himoyalanmagan bu narsadan ozginagina e'tiborsizlik ozginagina и bo'ldi bo'ldi hamma narsa shunaqa pul xo'p mayli pul juda ham muhim lekin begona shaharda yaxshi siz tanishib olgansiz kim bilandir muammoyingizni hal qila oldingiz til bilmaysiz hech narsani bilmaysiz begona shaharda u begona davlatda bu juda ham qiyin narsa baribir lekin shunday ham bo'lsa hamma narsamni yo'qotgan bo'lsam ham o'sha 2 haftalik o'tdi 10 kunlik sayohatda to'g'risi men sayohat qilish kerak ekan deb qoldimda hamma narsamni yo'qotganman nima desa bo'ladi moralni juda ham odam yomon ahvolga tushib qolgan lekin shunday ham bo'lsa vau deganman chunki men oldin chetga chiqishimdan oldin zona komfortida yurardimda chetga chiqish yo'q birinchi ispaniya birinchi chetga chiqqan davlatingizmi birinchi chetga chiqqan davlatim birinchi bo'lib ispaniyaga birinchi ispaniyaga unaqa bo'lishi kerak emasku nimaga oldin tojikiston keyin moskva manda nimagadir shu ani sakrab o'tib ketib qolganman o'sha yerdan o'shaning uchun jazosi bu o'shaning uchun jazosi yo'q bu judayam katta kontrast katta kontrast o'shada birdaniga birdaniga opit yo'q hech qanaqa tajriba yo'q lekin o'shanda ham bo'lsa aytaman o'sha unaqa borgim kelmas edi chet davlatlarga lekin o'sha borganimdan keyin vau sayohat qilish kerak ekan sayohat fikrlashni oshirar ekan sayohat qilmasa bo'lmaydi odam shuncha chiroyli joylar bor ekan nima emas toshkentda yuraman degan narsa bo'ldi manda o'sha paytda bu toshkent chiroyli emas degani emas toshkent chiroyli emas toshkentni sog'inish uchun ham chetga chiqib turish kerak to'g'risida odam yaxshi ko'rganini asraydi shuning uchun hammamiz tekrorda yashab yurishimiz kerak edi bayram kunlari toshkentga yig'ilishimiz kerak biz buxoroga shunaqa munosabatdamiz demak siz ispaniyaga bordingiz lekin katta jamoa bilansiz man yomon ko'radiganim jamoa bilan turist sifatida borish shunaqa bu
Siz o'sha odamlar bilan gaplashib kelasiz. O'sha odamlar bilan yurishingizga to'g'ri keladi. Endi ko'chaga qayilib keta olmaysiz. Biz misol uchun o'sha yerda Taledoga borganimizda, Taledo juda ham zo'r shahar, osmon ostidagi muzey deyshadi. Kichkinagina shaharcha, lekin juda ham chiroyli. O'sha yerda men kulturniy shok birinchi marta o'shanda bo'lganmanda, shu borganimda juda ham chiroyli joy ko'rganman. I o'shanda tushunganmanda, hozir bular bilan yurishim kerak, nima qilsa o'shani qilishim kerak. O'zingiz bemalol aylanib yura olmaysiz, tushunsa bor. Undan keyin bormaysizmi Ispaniyaga? Ispaniyaga yo'q. Chunki bir marta borib, bunaqa jamoa bilan aylangandan keyin bir o'zim bir kelishim kerak ekan bo'ladi-da, baribir. Albatta, albatta bo'lgan, lekin hali yo'q. Hali bormadim. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Tushunganimni so'rab o'tib ketmasa, balki ungacha yangilab olarsiz. Man bekor bo'lib ketar demadim chunki. Realroq qarash kerak ularsiga. Balki ungacha yangilab olarsiz. Lekin sayohat qilish bu albatta qanaqadir uzoq davlatga emas, xohlagan joyga e'tibor berganmisiz? Shunaqa. Begona joyga tushib qolsangiz bo'ldi. Elementar toqqa chiqib ketgan taqdiringizda ham shunchaki dachaga chiqib shashlik qovurib qaytish emas, qanaqadir poxod bo'ladigan bo'lsa. Baribir. Xuddi o'zimizni O'zbekistonda juda ham chiroyli joylar bor, biz bilmaymiz. Qayerlarga borgansiz O'zbekistonda? O'zbekistonda endi O'zbekistonni Buxoroga, Qashqadaryo, Surxondaryo. Yo siz aynan qanaqadir lokatsiyalarni aytasiz? Yo'q, sizni eng hayron qoldirgan lokatsiya. Endi menga ko'proq shu siz aytgandek tabiat yoqadi. Misol uchun yaqinda Tovoqsoyga bordik, juda ham chiroyli manzara. Vau, Buxorda Tovoqsoy juda ham chiroyli ekan. Hamma yoqqa ham yashil, suv, hamma narsa bor. Maza qilib borib dam olib kelishga, ya'ni poxod qilib kelishga. Mana chet elga borganingizda ham, birinchi muammo boshlanadi o'zbeklarda, o'zimizda bu ovqat bilan muammo. Ovqat bilan muammo, hamma narsa sizga bemaza tuyulaveradi yoki mazali tuyulsa ham xuddi to'ymayotgandek tuyulaveradi. Menga shunaqa tuyulgan, faqat zo'r mazali, lekin baribir nimadir yog'liroq narsa kerak, baribir non botirib yeydigan nima kerak, baribir nonni non bilan yeyish kerak, aslida boshqacha ekan. Shuning uchun men harakat qilardim. Yo'lga hamma boradigan joylar bor, lekin yo'lda ketayotganda, o, mana yoqqa kiraylik. Ba'zan atrablenie bo'lishingiz mumkin. Ba'zan rostdan zo'riga tushib qolishingiz mumkin, lekin qiziq joyi o'shanda, xuddi mestiklarga o'xshab yurib, to'xta mana bu joyga kiraylik-chi, mana bu yerda nima bor ekan deb. Sizlarda shunaqa yurishga imkoniyat bo'lganmi yo'qmi Ispaniyada? Ispaniyada yo'q. Lekin boshqa davlatlarga borganingizda, da. Qayerda maza qilib yurgansiz? Erkin, xuddi davlat ichidan o'rganaman degandek. Turkiya va Italiyada maza qilib yurganman. Turkiya qayerida? İstanbul. İstanbul'da. İstanbul'da qiyin emas unaqa yurish. Da. İstanbul'da bemalol. İstanbul'da sizga eng yoqmagani nima? Eng yoqmagani ko'chadagi. Yoqadiganlar juda ham ko'p. Ko'chadagi aldoqchilar. Vay. Ko'chadagi aldoqchilar o'shalar menga juda ham yoqmadi. Siz nima kutdingiz turistik shahar? Lekin bilasizmi, o'sha pandemiyadan keyin bordik-da, biz menga shunaqa tuyuldi, pandemiyadan keyin juda ham qiynalib qolgandek tuyuldi-da menga Turkiya. To'g'risi. Odamlari qanaqadirchi yaxshi, xushfe'l, yaxshi muomala, lekin shu pulingizni olib olgungacha men qanaqadir mana shunaqa tuyuldi menga, to'g'risi. Odamlar qiynalib qolganligi sezildi. Chunki juda ham ko'p odamlar aynan turizm sohasida ishlaydi. O'shaning uchun ular qiynalib qolgan. U juda anonimat navyazchivoy bo'lib qolishganda, sotuvchilar ham sotmasa qo'ymaydi-da sizni. Oldin borganingizda unaqa emasmidi yo oldin bormaganmidingiz? Oldin bormaganman, lekin juda ham ko'p ko'rganman videolarda, lekin sezdim-da men o'zimda. Yo'q, bu narsa bor, bu narsa odatiy hol turistik shaharlarda, ayniqsa tarixiy turistik shaharlar bo'ladigan bo'lsa bu odatiy hol. Siz hozir Buxoroga borib olmaylaring, Xorazmga, Xivaga borib olmaysiz, shaharda aylaring, sizga nimadir sotmasa qo'ymaydi. Sizga shunaqa tuyulaveradi. U ish. Bu sizga yana pandemiyani fonida o'zingizga o'zingiz sabab topishingiz osonroq bo'lgan bu narsaga. Balki. Psixologik. Yo'q, u doimiy hol. Men xuddi Buxoroga tushib qolgandek bo'ldim qaytib Istanbulga borganda. Ya'ni xuddi o'shanaqa kichkina kafechalar, xuddi shunaqa hamma yaxshi muomalada va xuddi shunaqa taksi to'xtataman falon joygacha. Aytaylik 30 ming so'm deyapti, lekin menda priloženie 12 ming so'm ko'rsatib turgan joyda. Mana 30 ming so'm bo'ladi, bu yerda magazindan aka chiqib, necha pul deyapti? 30 ming. Normalniki to'g'ri kerak. Aka, men xabarim bor bo'yningizdan. Xabarim bor, yo'q, rahmat. Shuncha istalgan turistik nuqtada u narsa bor, undan qochib bo'lmaydi. Italiyada nimasi? Nimasi nima? Italiyada qanaqa maza qilib aylanganingiz bemalol? Qaysi joyda? Venetsiya. Vau, men hozir sizni yomon ko'rishim kerak desangiz bor. Venetsiya, vot iltimosidan xading, shuncha suv bor joyda sassiq bo'lish kerak-ku? Sassiq bo'ladi, albatta, albatta, albatta. Chunki bilasizmi, o'tdagi uylarning kanalizatsiyasi aynan o'sha yerdagi suvlarga o'xshadi. Kanalizatsiya tizimi yo'q, markazlashgan kanalizatsiya yo'q Venetsiyada. Hozir dabdala qildingiz hammasini.
Men borish yoqtiradigan kafeda televizorda har doim Venetsiyani ko'rsatishadi. Endi men bu ma'lumot meni miyimdan ketmaydi borib ovqatlangan. Endi bor gapda yo'q. Endi har yili chiqdi keladi baribir shahardan. Da. O'shani o'ylayman. Xo'p, biz 4K televizorni ko'rib, vau deb o'tiraveramiz shu narsani, lekin shunaqa. U yerda yashash boshqa narsa. Lekin baribir Venetsiya ertami kechmi baribir suv tagida qoladi. Ulgurib qolish kerak. Ulgurib qolish kerak bir marta bo'lsa ham borib ko'rgani. Shunaqa. Agar farmatsevt bo'lganda, farmatsevt bo'lganingizda hozirgi kunda 7 ta apteka ochib, hozirgidan mazza qilib yurgan bo'larmidingiz? Yo'q. 8 ta. Yo'q. 9 ta apteka. Nimaga? Apteka ochish, apteka ish menga yoqmaydi to'g'risi. Men o'sha dori ishlab chiqaradigan zavodda ishlayotgan bo'lardim, katta ehtimol bilan. Farmatsevtika yo'nalishida ketganimda. Menda aniq zavod ham bor edi. Bitir ki, bo'ldi. Kutishayotgan, mana kutayotgan odamlar bor edi. Siz farmatsevtikani tanlashingizda oilangizda oyingizning o'rinlari katta bo'lgan ekan. Albatta. Tushuntirganingizda, boshida tushuntirganingizda. Qanaqa tushuntirgansiz? Yo'q, oyi, bo'ldi, yetadi, men endi mana bu ishni qilaman deganingizda. Endi onam ham ko'rganlar, men tayyorlagan videoni, unga qancha mehr berganimni, kuch berganimni ko'rganlar-da. O'sha videoni ko'rganlardan tushunarli deb qolganlar. Endi o'zlari ham bilganlar, oliy ta'lim ahvolini ko'rganlar. Va men qanchalik bu sohadan mazza qilmayotganimni ham sezganlar. O'shaning uchun men bu soha bo'yicha ketaman deganimda indashmagan. Nechta farzandli oilada? O'g'il bitta, lekin o'pshi 3 ta. Opam va singlim bor. Bu bitta o'g'il bo'lganda yoki o'zi bitta farzand bo'lganda ham juda ham oldindan chizib qo'yilgan planlar bo'ladi. O'zbekchilikda u bolaga. Shunaqa. Mana sen mana qilib qilishing kerak, mana bunaqa joyda, mana buncha evot falon kunda senda mana buncha narsang bo'ladi. Davay, olg'a. Shunaqa men yoshligimdan farmatsevt bo'lishim kerak edi. Siz qaysi vaqtda kelib? Endi mana bolam farmatsevt bo'lishi kerak. Ha, kimdir bo'lish kerak baribir. Kimdir farmatsevt bo'lish kerak. Yo'q, bu hamma ham keyin yo'q, bu plan noto'g'ri deb ishontira olmaydi. O'shaning uchun so'rayman. Endi baribir menga yaxshi narsa ro'y ko'rishga harakat qilishganda o'sha paytda. Ya'ni men shu sohani tushunaman, shu sohadan ketyapman, o'zim o'g'lim farmatsevt bo'lsa, men o'zim tushuntiraman, o'rgataman. Qo'lida shu yaxshi bir kasb bo'ladi farmatsevtika. Men o'zim ishlayman, kam bo'lganim yo'q, demak, kelajagi bor. Shunaqa, shunaqa. Lekin men sezganman, bitta farzand bo'lganlarda ayniqsa, bitta o'g'il bo'lsa ham, ha, lekin ayniqsa bitta farzand bo'lganlarda sinfdoshlarimda ham rosa qiyinchilik bo'lardi shu narsa bilan. Men mamunga qiziqaman, desa, yo'q, uni yig'ishtir, mana u narsa bilan qilamiz degan. Televideniya. Televideniya, siz bilan televideniya haqida ozgina gaplashaylik. Nimaga men bilan? Men umuman aloqam yo'q. Chunki televideniyada 1-2 marta men nimaga shu odamni chaqirmaysizlar deganimda, "O, chaqirganmiz" degan gap eshitganman. Aha. Nimaga desam, "Yo, kelmayman" degan. Kim? Bor. Ha, aha. Hozir familiyalarini aytsam, baribir sizlarga bu familiyalar hech narsa bermaydi, shuning uchun. Nimaga esa soqolimni olmayman deydi. Yana bir narsalar deydi. Men aytdim, aniqmi? Aniq gaplashganmisizlar? Ha, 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 shunaqa. Ну, кем озим учу ойладым, ну, наверное, телевидениеге болган мунасабаты башкачарак болушу мүмкүн адаммы депти. У мана көрсөтүүлөрүм эмес, мана у көрсөтүүлөргө алакам жок, шунчаки мен башка көрсөтүүгө таклиф кылайлык дегенимде, жок, аны унга бир чакырып көргөнбүз деген нерсе болганда. Сиз өзүңүз канака карайсыз, в принципе, телевидениеге? Телевидениеге канака карайман, карамайман телевидениеге. Умуман. Качан болот телевидение? Телевидение, агар интернет шунака ровожланышта давам этсе, энди шу нерсеге үмүт кылабыз. Yaqin 10 yillikda bo'lsa kerak. Endi qanaqa bo'ladi? Asosan asosiy media content internetga o'tib ketadi deb o'ylayman. Bizda chunki bizani televideniyaga qarang. Yo, bu tug'ilayotgan televideniya bo'lishi mumkin-ku. Endi qatti siz menga misol keltira olasizmi? Qaysi televideniya, qaysi davlat televideniyasi juda ham bir zo'r? Amerika. Kabelni televideniye po podpiske. No, u ham Netflixga o'tib ketyapti aka. Yo'q, gap o'tib ketayotganda emas, Netflix auditoriyasi bor, gap so'z yo'q. Lekin bu kabelni televideniyani hisobiga emas. Televideniyani nima desa bo'ladi? Bizda juda ham tushunarsiz taqiqlar ko'pda, baribir televideniyada. Bu narsa bo'lishi kerak emas. Internetda ham? Internetda относительно yo'q. Tushunarliroq taqiqni. Tushunarliroq. Mana misol uchun men subyektivda mazza qilib Toshkent shevada gapiraman. Shu mana men uchun juda ham katta baxt. Soqolda turib olib Toshkent shevada gapirish. Men aytmoqchi bo'lganim, bu agar shu bola shevasini to'g'rilasa ko'proq odam ko'rgan bo'lardi. Deyishdi menga. Bo'lishi mumkin.
deyishdi menga. Lekin bo'lmasligi ham mumkin. Yoshi katta odam. Men aytdim, "Bo'ldi, bo'ldi aka, aytib qo'yaman." dedim. Bo'ldim, chunki men nima deya olaman? Ha, to'g'ri yo yo'q deya olmayman, chunki men bilmayman qanaqa ta'sir qiladi bu narsa baribir. No, bunaqa haqiqatan to'g'ri eslatdingiz, bunaqa narsa bo'lgan. Bunaqa gapni aytishgan siz aqingizda menga. Agar ko'rsang, aytib qo'ydim. Mana ko'rdim, aytib qo'ydim aka, omonatingizni topshirdim. Agar esingizda bo'lsa. Siz birinchi emassiz. Bu gap aytayotgan. Juda ham ko'p odam. Yo, men Shevaga boshqacha qarayman, chunki Sheva buni birinchidan televideniye o'lish haqida aytganim. Baxtiyor Safarov podkastga kelganda aytganda televideniye o'lmaydi. Va siz 10 yil berdingiz. Biz xitparat yurtganmiz. O'zimiz uchun checkpointlarni belgilab chiqishimiz kerak. Va Sheva masalasida mana ozgina qo'shib ketaman televideniye masalasida. Agar bizani televideniye o'sha chiragan g'arb televideniyasiga yaqinlashmaydigan bo'lsa, o'sha tarafga qarab yurmaydigan bo'lsa, u mashi anaqada bo'ladi. Mashi holatida. Men bu frazadan televideniye degan so'z olib tashlagan bo'lardim, baribir to'g'ri bo'ladi. Xullas. Sheva masalasida. Sheva nimagadir bizda adabiycha gaplash, adabiycha gaplash degan narsa qolib ketganda, lekin mana sizni Shevangiz bu siz sizni boyligingiz, sizni borligingiz, sizni qanaqaligingiz, siz uni mana shunaqa ishlar bo'yapti deganingiz bilan mana shunaqa ishlar bo'lyapti deganingiz katta farq qiladi. Albatta. Sizga ham eshitayotgan odamga ham. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga bunchalik bizda Shevaga qattiq qarashadi, ya'ni Shevangda gapirmagan? Qattiq qarashadi? Da. Bu nafaqat qayerdadir. Qarang, mamlakat tomoshabinam. Qarang, odamlarimiz o'zbek tilini prodvigatsiya qilishga, o'zbek tilini prodvigatsiya deyapti. O'zbek tilini rivojlantirishga hamma iloj borchi ko'proq odam o'zbek tilida gapirishini xohlashadi odamlarimiz. Lekin nimaga yillar davomida o'zbek tilimizni rivojlantirmaganmiz? Nimaga o'zbek tilimiz qoloqligicha qolib ketgan? Nimaga juda ham ko'p so'zlarni adaptatsiya qilmaganmiz? Moslashtirmagan. Nimaga adabiy o'zbek tili bizni odatiy real hayotda gapiradigan o'zbek tilimizdan farq qilish kerak osmon bilan yerchalik? Nimaga? Nimaga boshqa tillarda unaqa narsa deyarli yo'q? Mana rus tilida есть русский язык, да? Мы говорим. Mana misol uchun любой televideniyada gapiriladigan ruski yuzik bilan ko'chada gapiriladigan juda katta farq qilmaydi. Ularda shevalar bo'lishiga qaramasdan. Nimaga bizda o'zbek tilimiz unaqa rivojlanmay qolib ketgan? Biz chunki o'zbek tilini ustida ishlamaganmiz. O'zbek tili nima desa bo'ladi? O'zbek tili bo'yicha ishlaydigan. Hozir zo'r vayn bo'ldi, ko'rdinglarmi? Shunda kesib tarqatib yuboradigan vayn bo'ldi. Eslab qolamiz. O'zbek tili ustida ishlaydigan olimlarimiz qanaqa zdaniyada binoda ishlashayotganini ko'rganmisiz? Yo'q. Men sizga ko'rsataman. O'shandan keyin qanaqa qilib o'zbek tilini rivoji haqida gapirishimiz mumkin? Chirib yotgan zdaniyalar, binolar. Aka, o'zingiz ko'rishingiz mumkin, kunuzda bu narsa chiqqan, odamlar e'tibor ham bermagan. Shu maqola ko'rinishda, video ko'rinishda chiqarganmiz. Ilo Safarov degan jurnalistimiz bor, chiqarganlar. Men o'shani juda ham ta'sirlanib ketganman. Voy, nimaga? O'zbek olimlari, o'zbek tili ustida ishlaydigan olimlarimiz mana shu joyda ishlashadim deb qolganman-da. O'z binoning ahvoliga qarab bo'lmaydi. Qanaqa qilib siz bunaqa sharoitda ishlaysiz? O'zbek tilini rivoji haqida qanaqa gapirishimiz mumkin? Yo, ikkinchi tomondan hech bo'lmasa demak, o'zbekcha so'kinishlar rivojlanish kerak. O'sha binoda, ya'ni da pozitiv so'zlar kamroq rivojlanadi, lekin faqat yaxshi tarafini qarayotgansiz. Lekin negativ so'zlar rivojlanishi mumkin. Lekin haqiqatan men bitta gapingizga qo'shilaman, hozir aytayotganingizda. Faqat bittasiga. Bittasiga qo'shilaman. Chunki o'shandan kelib chiqdi qolgan hammasi ham. Qolgan hammasi o'shani sabablariga aylanadi borib. Haqiqatan badiiy o'zbek tili har bittamiz uchun xuddi bayram kuni kiyadigan kiyimga o'xshaydi. Shunaqa. Xuddi buni. Balki bu narsaga televideniye sabab bo'lgandir. Nima deb o'ylaysiz? Men u paytda yo'q edim televideniyada. Siz hech narsani isbotlab bera olmaysiz. Yo, bu aniq, bu to'g'ri. Chunki televideniye qaysidir boshqa tilda gaplashayotgandek tuyulaveradi bizga. Shunaqa. Qaysidir. Xuddi ana Susanbil, boshqa davlat, boshqa umuman siz mana oddiy taksis, ko'chadagi oddiy taksis O'zbekiston 24 yoki shartli ravishda istalgan kanalni ko'rib, u O'zbekistonda bo'layotgan narsani ko'rayotgandek bo'lmaydi-da. Come on deydi-da. Agar ingliz bilsa. Agar inglizchani bilsa. Bilmasa so'kadi. Ha. Shunaqa. Shuncha ingliz tilini o'rganing, kadrlar so'kinasiz. Ne, rostdan ham xuddi begonaroqdek tuyuladi. Nimaga? Chunki sizni o'zingiz shevangiz bor, mani o'zimni shevam bor, Xorazm o'zini shevasi, Vodiyni o'zini shevasi. Televizordagi xuddi hech birimizni shevamiz emas o'tir. Shunaqa. Xuddi siz aytgandek, bayram kuni kiyiladigan kiyim. Bu mana mani shevada gapirishimni yagona sababi bu men uchun tabiiy. Agar men tabiiy o'zimga gapirmasam, o'zimga o'zim yoqmayman.
agar men turib olib hurmatli do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizda deb boshlaydigan bo'lsam, men to'g'risini aytsam qusvoraman. Nimaga men bunaqa gapirishim kerak? Menga bu tabiiy emas. Men undan ko'ra qilmaganim yaxshi shu ko'rsatuvni, agar adabiy o'zbek tilida qiladigan bo'lsam. Nimaga bunchalik bu chunki menda yo'q, menda yaxshi chiqmaydi demoqchiman. Balki ishlasangiz chiqar. Bilmadim. Yo, to'xtang, siz bilan buning sababigacha boramiz qolsin. Mana siz o'zingiz aytyapsiz, bu osmon bilan yerda. Bu real hayotda bizga gaplashadigan o'zbek tili emas-da, nimaga? Mana misol uchun men hozir taksistlarga adabiy o'zbek tilida taksi haqida ko'rsatuv qilsam, ularga yuragi jiz etmaydi. Yo'q. Chunki ular hayotda bu gaplarni eshitmaydi. Ular ruscha so'zlarni aralashtirib, mana istalgan o'zbek tili rivojlanishini xohlaydigan inson, mana so'kadigan inson, o'zbek tilida gapir deydigan insonning o'zi kamida 100 ta ruscha so'z ishlatadi. Hozir ko'rib turgan odam to'tishni deydi. To'g'risida bu so'zlarni, ba'zi so'zlarni biz chiqarib tasha olmaymiz. Umuman chiqarib tasha olmaymiz. Ba'zi so'zlarga sinonimlar yo'q. Alternativ narsalar so'zlar yo'q. Ba'zi so'zlarga va ba'zan balki bordir ham, lekin siz hech qayerda eshitmagansiz. Shunaqa va ishlatsangiz o'zingiz g'alati bo'lib ketasiz. Xuddi anu bilmadim, ulitka ketayotgan deb bo'lib ketasiz. Ha, xuddi yangi narsa deb bo'lib ketasiz. Yo, bilasizmi, mana agar hozir sizga mana shu Jamshid, mana shu so'zlar bor, mana ishlat deb to'kib qo'yishganda ham siz uni darrov ishlatib keta olmaysiz. Albatta. Darrov ishlatib keta olmaysiz, chunki bu xuddi nima desam sizga qanaqadir ustritsa sizga pishirib kelgandaydi. Balki yaxshi narsadir, lekin boshda bir kimir to'qis voray deysiz baribir. To uni tamini sezib tushunib olgunizcha. Buni bizni 10-20 yil oldin boshlashimiz kerakda, buni ustida ishlashi. Bizni shu narsaga harakat qilishimiz kerakda, real hayotdagi o'zbek tili bilan adabiy o'zbek tili iloji boricha orasida farq katta bo'lmasligiga harakat qilishimiz kerak. Lekin bu narsani biz o'tkazib yubordik. Afsuski endi bilmayman o'zbek tili bilan nima bo'ladi. Tilimizda, shevamizda dilema borligi yetmagandek, bizda not anaqamiz alifboyimizda ham dilema bor. O'zbekchada dilema bu выбор. Выбор нима ўзбекчасида? Выбор танлов. Дилемма танлов эмас. Танлов эмас, дилемма танлов. Бу дилемма, дилемма. Дилемма, ўманимча ўша сиз айтган бинода, ўша эски бинода эртелеп ишга келишганда, хўш, дилемма. Дилемма, дилемма, четтига бет қиламиз. Ну, лоқал машини, майли, дилемма деб айтуринглар деб қўйсин. Ҳа, ҳеч бўлмаса бу. Ҳеч бўлмаса, маша майли, мана сизларга добро, айтиб қўйинглар мана, дилемма, дилемма. Вот мана шу гаплашаётганингизлар нормальный деб қўйсин. Bizi qabul qiling. Mana qarang, bizda shevamizda ham bor tanlov. Alifbomizda ham bor tanlov. Qanaqa qilib rivojlanamiz? O'sha chirib yotgan binoni ichida ishlayotgan olimlarimiz ishlaydimi buni ustida? Ishlashmaydi. Olim qorni och bo'lsa ishlamaydi. Men nimagadir bir ko'zim oldiga keladigan eshik bordi. Lotin alifbosiga asoslangan o'zbek yozuvini rivojlantirish xonasi degan tabletka ham kirilchada yozilgan bo'lishi mumkin-da. Qayerdadir o'sha binoda yaltiroq tabletkada lotin alfbosiga asoslangan o'zbek yozuvini rivojlantirish xonasi va kirilchada yozilgan bo'lishi mumkin. Zo'r chiqardi agar shunaqa tabletkani rasmi kimdadir bo'lsa tashlab beringlar. Agar bo'lmasa, demak yo'q unaqa tabletka. Kamchiligimiz juda ham ko'p aka, tilimizda juda ham ko'p. Hattoki o'sha apostroflarimiz ham juda noqulay narsa. Juda noqulay. Mana turkchada qulay. Misol uchun tepasida o'zi bitta harfga bog'langan klaviaturada misol uchun bossangiz o'sha bo'ldi, bitta deb bo'ladi. Bosib, keyin shiftni bosib turib, anoni bosishingiz kerak emas. Ko'pchilik apostrofini noto'g'ri ishlatadi, bilasizmi, anoni? Da, tepa emas. Bunday bosib qo'yadi. Uni tepaga qilish kerak, O'ni tepaga qarash kerak. Ko'pchilik pastga qaratib qo'yadi o'sha narsani. Hatto O'zbekiston yozganda ham. O'zbekiston yozganda ham hattoki. Juda yaranchi. Ko'p davlat tashkilotlariga kelganingizda ham O'zbekiston bo'ladi. Shunaqa. Aslida shunaqa o'qilish kerak. Aslida tutuq belgili, lekin turibdi yozuvlar shuning uchun. Yo', apostroflar yoki yozuv qoidalari ulardan ham oldin hal qilib olishimiz kerak bo'lgan narsa. Menimcha qanaqa gaplashaylik, xo'p akalar. Qanaqa yozaylik sizlarga? Qaysi biri ma'qul? Ikkalasini hal qilib beringlar, bizga farqi yo'q, biz qanaqa desanglar shunaqa qilamiz. No, aytinglar qaysi biri to'g'ri. O'sha yo'ldan yurib ko'ring. Iltimos. E, bilasizmi, bizda qaysidir harflarni yozganda xuddi tanish bilish qilib yozayotganga o'xshaysiz-da. Takoy, birinchi O'ni bosasiz, keyin mana bu shift orqali mana buni bosasiz, U paydo bo'ladi. Takoy tanish bilishlar bilan yozish kerak-da. Uni G qilish uchun sizga mana bittan shift yordami kerak. Takoy tamakingiz bor-da. U G lani, O lani qo'yib turadigan amakada.
o'sha bo'lmasa u g yozolmaysiz absolyutno. Shuning uchun bu toza o'zbek, mana lotin alifbosi hech qanaqa kamchilik yo'q. Bu bizni an'anaviy odatlarimizga moslashtirilgan, tanish bilishchilikka qurilgan alifbo. Haqiqatan juda ham qiyin, lekin bundoq qarasa juda ham qiyin. Balki qachondir hal bo'lar. Balki qachondir hal bo'lar. Umid qilamiz, albatta, umid qilamiz. Pullarimiz lotincha bo'ldi, demak lotinchaga o'tamiz. Chunki men oldin bu juda ham qiynardi meni. Nimaga biz lotinchaga o'tishga harakat qilyapmiz? Pullarimiz kirilchada yozilgan. Hozirgilari lotincha. Bu уже yaxshi. Progress. Bu progress. Progress qanaqadir. Progress nima bo'ladi bechasi? Rivojlanish. Yo'q. Bu bizaga berishgan versiyasi. Yo'qni menga aytmang. Yo'qni bilasizmi kimga aytasiz? Kunuzga telefon qilasiz. Ana binoni adresini biladigan odamdan binoni adresini olasiz-da, o'sha yerda borasiz. Faqat kirilchada yozib boring. Chunki baribir yo'da lotincha o'qishmasligi mumkin. Shuncha har ehtimolga qarshi. Keyinchalik kanalingizga qaytadigan bo'lsak. Muammo ko'p. Sizni o'zingizni qiynaydigan muammolar ham va yechimi sizga bog'liq bo'lmagan muammolar. Zachastoy. Chunki yechimi sizga bog'liq bo'lgan muammolar haqida video qilish ma'nosi yo'q u narsani. Yechimi o'zingizda, o'zingiz qilsangiz bo'ladi. Qaysi tomonga ko'proq rivojlanadi? Intervyular tomongami yoki filmlar tomongami? Ko'proq endi bilasizmi, kanalni to'g'risini aytsam, yo'nalishni o'zgartirmoqchimiz ozgina. Shu yaqinda Xudo xolisa Istanbulga borib, Istanbuldagi o'zbeklar haqida ko'rsatuv o'qimoqchimiz. Va ko'proq mana mashu yo'nalishda ketmoqchimiz. Turli davlatlarga borib, qaysidir ma'noda turistik narsa qilishga harakat qilmoqchimiz. Nimaga? Hozir bizga qotgan ishimiz, muammolarni ko'tarishimiz qaysidir ma'noda altruizm bo'lib qoldi. Ya'ni biz muammolarni ko'taryapmiz, lekin reklamadorlar bizani xohlashmayapti, ko'p reklamadorlar. Chunki kelishadi, mana yaqinda shunday. Sizlarga reklama bermoqchimiz. Keng mavzuingiz nima? Oif Speed. O, как раз мәсеп зик керемез. Да, бу жуда ям қийин. Яна жуда көп рекламодательлар чыгышады, реклама берүүчүлөр бизге чыгышады, мавзуйумузду сурашады. Биз чүндән барака топ көр. Мавзуга алакасы жок сана рекламаны, сана рекламаны алохида болуп чыгады ва биз шунака кылып кыламызки, у реклама унга ассоциироваться кылып калмайды. У мавзу менен немесе болады, багланып калмайды. Lekin ko'p reklama beruvchilar shuni tushunishmaydi. No, brand imiji bor baribir. Brand imiji bor, siz men uni alohida chiqaramiz deganingiz bilan brand manager turib yo'q. Lekin bilasizmi, mana agar biz g'arbni tajribasiga qaraydigan bo'lsak, juda ham ko'p kanallar integratsiyani istalgan mavzuga qilishadi. Istalgan urush bo'ladimi, narkotik bo'ladimi, farqi yo'q, o'tti integratsiya alohida chiqadi. Alohida. Alohida pauza bo'ladi, o'sha yerda integratsiya chiqadi, u tugaydi, odamlar ko'rib, "Ha, deydi, bo'ldi, shu bilan ko'rsatuv davom etadi." Lekin bunga ham darrov kelishmagan, bozor ancha narsadan o'tdi. Shunaqa, hozir bizda bozorimizdagi reklama beruvchilar bu narsaga afsuski hozir tayyor emas. Bizga chiqishadi, eng ko'p so'rashadigan narsa, bizga haqimizda ko'rsatuv qilib bering deyshadi. O'. Bizga 45 minutlik integratsiya kerak. 45 daqiqalik integratsiya xohlashadi. Men tushuntiraman. Agar biz mana shunaqa qiladigan bo'lsak, tomoshabinlarni qiziqish tushib ketadi. Ular ahmoq emas, ular tushunadi bu reklama. U boshlanishidan tugagungacha reklama. Odam ko'radi, "Ha, bu reklama ekan" deydi, bo'ldi. Shu qiziqish so'nadi. Demak, bu jamishdagi to'chni qiziq savollar bermaydilar, chunki bular xohlashmaydi, unaqa savol berishini deydi, ko'rmay qoladi. Men o'zim shunaqaman. Agar to'liq ko'rsatuv sotib olingan bo'lsa, u qiziqish bo'lmaydi o'tdi. Katta promo. Nimani ko'rsatib berasiz? U mana savolni bermoqchi bo'lsangiz, berdirishmaydi, berdirsa ham keyin montajda olib tashlashadi. U siz xohlagan narsani bera olmaysiz, muammo bo'lsa muammoni yoritib bera olmaysiz. Hamma shu narsani xohlaydi. Bizaga mana shu paytgacha chiqqan reklama beruvchilar deyarli 90% shu narsani xohlaydi. Biz tushuntiramiz, sizlarga bu narsa kerak emas. Lekin hozircha reklama beruvchilar tushunishmaydi. Demak, siz agar chet eldan yoki mavzusi boshqacharoq bo'lgan kontent qilsangiz, demak, reklamadachilar ham ko'proq va o'zlari xohlab kelishadi. Xohlovchi ko'p bo'ladi. Lekin bu hozirgi ijtimoiy ko'rsatuvlarga, muammolarga soniga ta'sir qiladimi shunda yoki ta'sir baribir ta'sir qiladi menimcha. Nimaga? Bularni chiqish soniga. Chunki siz u tushunarli, u yaxshiroq sotiladi, u ham qiziqlik darajasi ham bir xil bo'lishi ham mumkin. Shunaqa bir xil bo'ladi, xudo xolasa. Lekin u yaxshi ketib turganda siz qanchalik variantingiz bor shu qaytib yana ijtimoiy muammolar haqida rolik qilishingizga? Bor. Albatta bor, chunki boshqa hech kim ko'tarmayapti-yu muammolarni. Ko'tarishyapti albatta, no, nima desa bo'ladi. Hozir bir daqiqa uzr gapingiz bo'ldi. Montajor iltimos, mana shu joyda boshqa hech kim ko'tarmayapti-da, ikkita qanotcha inim paydo bo'lsin jamchilikda.
Nima ekanini ma. Chunki qanaqasiga yo'q, ko'tarayotganlar bor, ko'tarayotganlar bor, to'g'risi. Lekin hamma har xil formatda va siz qilayotgan formatingiz ko'pchilikka qiziq bo'lgani uchun so'rayapman bu narsani. Shunaqa. O'shanaqa kamayib ketsa. Kamayib ketishi mumkin albatta. A undan ko'ra formatchilik bo'lib yurganingiz yaxshi emasmi? Yo, o'zingiz uchun. Men uni yig'ishtiring demayapman. Yo'q, menga o'zimga yoqadi-yu bu narsa. Film qilish, hujjatli filmlar tayyorlash. Men o'zimdan kelib chiqib aytaman sizga, qarang. Men stand-up qilganimda, men bitta mavzuga qo'l uriladi va o'sha mavzuda hazil qilinadi. Vot bo'ldi shu. U mavzu ko'pchilikka qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin menga juda ham qiziq, men shu mavzuda hazil qilgim kelyapti. Va men nimadir muammo ko'rganim uchun o'sha narsa haqida hazil qilyapman. Men tushunib turibman, agar hozir Masalxoni haqida hazil qilsam, yaxshiroq qabul qilinishi mumkin, kengroq tarqalishi mumkin, yoki yana boshqa nimadir mavzuda hazil qilsam. Lekin men u temaga menga qiziq bo'lmagani uchun yaqqa bormayman. O'zim xohlagancha men bu yerda hazil qilyapman. Agar men u yoqqa borsam, nima qilaman men stand-up bilan shug'ullanib, undan ko'ra tinchgina programmistligimni qilib yurganim yaxshi edi degan tushuncha bordi. Ya'ni agar pul uchun yoqqa o'tadigan bo'lsam. Endi men faqat muammolarni yoritaman deb kirmaganman albatta bu narsaga. Men o'zim xohlaydigan qiziqarli video kontent qilish xohlayman har doim. Va bu yerda faqat muammolarni yoritish to'xtab qoladi degan narsa emas albatta. Ya'ni biz mana masalan boryapmiz-da, aytaylik İstanbul'a boryapmiz. O'zbeklar bilan suhbatlashyapmiz. Yo'llar bizga tushuntiryapti. İstanbul'da sizlarni hech kim kutmaydi. Anaqalarni hamma narsalarni ko'tarib kelmanglar botga. Botga kelsanglar ham xuddi shunaqa qiynalib, o'zingizlarning yo'lingizni topish istalgan davlatda qiyin. Mana shu narsani tushuntirish menimcha bu ham qaysidir muammoni yorib berish. Ya'ni o'zbek migrantlarimiz juda ham ko'p, Rossiyada ko'p. Xorij qilishadi endi qo'pol qilib etsa baribir bor narsa, rost narsa. O'shaning uchun o'sha narsani olib chiqib bersak odamlarga. Odamlar real hayotni ko'rsa. Ana endi tushuntirib aytdingiz. Siz hozir aytganingizda men turistik videolar deb o'yladim. Yo'q, faqat yo'q. Noto'g'ri tushuntiraman, noto'g'ri tushuntiraman. Ana endi yaxshi anons bo'ldi. Kanaldagi keyingi o'zgarishlar borasida men o'zimga qiziq bo'lgan bir-ikkita yaxshi savollarimga yaxshi javob oldim sizdan. Va dastur so'ngida men so'raydigan har doimgi savolim bor. Bu lekin ikkinchi marta umid qilamanki har doim bo'ladi bu savol. Men odamni qanchalik biz bir tomonda yo har tomondaligimizni aniqlash uchun eng optimal apros savol o'ylab topdim. Kechqurun uchadigani bor, uchaqadigani. O'sha pashchami chivinmi? Chivin. Katta rahmat sizga. Hay mayli podcast kanalga obuna bo'ling, like qo'ying va unda oldin ham nimalardir qilinglar deb iltimos qildik. Iltimos befarq bo'lmang. Katta rahmat. Yo, baribir agar kechasi uchadigani, pashcha degan bo'lsangiz ham kechasi uchadi. Siz chivin dedingiz-a, pashcha dedingizmi? Chivin. Ha, sizga ikkinchi imkoniyat beruvdim shunchaki. Qani? Sizga ikkinchi imkoniyat beruvdim, balki fikringiz o'zgartirarsiz deb. Har bir jurnalistga ikkinchi imkoniyat berilmaydi fikrini o'zgartirishga. Sizga shunaqa imkoniyat berdik, lekin sizga sovg'amiz bor, yoki gapiradigan futbolkalardan. Kruta. Nima deb yozilgan? Xato yozilgan, keyin o'chirilgan. Aha. Odamlar nima deydi? Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Aynan shuni sotib olmoqchi edim hozir. Aynan shuni sotib olmoqchi bo'lsangiz, sizga boshqasini beraman, buni sotib olasiz. Katta rahmat sizga jamishda, rahmat uchun. Katta rahmat. Salomat bo'linglar, yana podkast chiqadi. Salomat bo'linglar, katta rahmat. Balki qachondir konsert ham chiqar. Sog' bo'linglar. Fikrlar subyektiv xolos, har kim o'zidan. Yo'q, uni emas. Xayr, salomat bo'ling. Xayr. Xullas, biz sovg'alarni bergandan keyin MPMG bitta sovg'a olib kelishdi yana. MGM, MPMG. Yil kanali. Thank you. Ani ko'rganmisiz, PewDiePie'ga nechidir million podpishik bo'lib ketganda 100 ming podpishik bilan tabriklab olib kelishadi. Kumush nimani? Kumush olib kelishadi. Xuddi shunaqa. Yil kanali, siz harakat qildingiz, biz birgalikda harakat qildik va bu hammamizning yutug'imiz. Shuning uchun sizlarga birinchi navbatdan, undan keyin menga ham rahmat. Yil kanali subyektiv kanali ijodiy faoliyati yondashuvi va o'zbek tilida yaratgan foydali kontentlari uchun taqdirlanadi ekan. Men nimaga siz u biz dedim, chunki siz ham men ham ko'rganimiz uchun bularga bu sovg'a topshirilgan. Bugun nimaga bugun olyapsiz buni? O'zim ham hayronman. Qachon edi bu? Meniki uyda turibdi. Men kanal uchun emas, u men eng yaxshi nima anu qilganim uchun. Eng yaxshi nutqim uchun. Sahnaga chiqib turganman o'sha paytda ham. Da, vot nimaga endi oldingiz buni? Endi siz beryapsiz, bilmadim. Yo'q, menga ham hozir olib kelishdi. Xullas, bekorga kelmadingiz aka. Bekor kelmadim, katta rahmat. Ikkita sovg'angiz bor. Siz sovg'a bilan ketaman. Bundan o'zingiz xursand bo'ldingiz, biroq borsangiz uydagilaringiz xursand bo'lishadi. Rahmat. Sog' bo'ling.
sezon o'rladi. Tez kunda Kalmarga o'yin. Nimaga suv kinasizlar? Menimcha piar. Sen sayfalarni izlabdan kimsan? Sastaranni pasportri degan. Biz sizga oyna tutyapmiz. Biz sizga ko'zgumiz. Qarang qanchalik xunuk so'kinib gapirishingiz. Ko'rdingmi? Mana ko'rdingmi? Men o'zi yaxshi so'ylayman. Endi xorazmcha so'ylayman-da. Agar kamchilik bo'lsa kechirasizlar. Prosta men toshkentcha so'ylasam hamma meni o'rusda bo'ladi. Tushunib turibsanmi?